chingiz aytmatov sarf qomat dilbarim kasbim jurnalist bo'lganligi sababli Tianshanda tez tez bo'lib turishga to'g'ri kelardi bundan bir yarim yil muqaddam bahor kunlaridan birida meni shoshilinch suratda redaksiyaga chaqirib qolishdi bu vaqt men Tianshan oblastining markazi norinda edim avtostansiyaga yetib kelsam bundan bir necha minut ilgari avtobus jo'nab ketgan ekan navbatdagi mashinani yana 5 soatlar chamasia kutish kerak edi xullas bironta yo'lovchi mashinada ketishga urinib ko'rishdan boshqa ilojim qolmagan edi shu maqsadda shahar chekkasidagi tosh yo'lga qarab yugurdim muyulishdagi benzin kolonkasi oldida bir yuk mashinasi turardi shofyor mashinaga endigina benzin quyib bo'lgan ekan sevinib ketdim kabina oynasiga xalqaro qatnov belgisi besh yuz o'n bir sovet ittifoqi deb yozib qo'yilgan edi demak mashina xitoydan ribachidagi chet ellar bilan aloqa qiladigan transport avtobazasiga kelayotgan ekan u yerdan istagan vaqtda frunzega ketish mumkin edi siz hozir jo'naysizmi meni ham rebachiga olib ketsangiz deb iltimos qildim shofyordan u o'girilib yelkasi oshab menga qarab qo'ydida qaddini rostlab xotirjamgina yo'q og'a ilojim yo'q dedi o'tinib so'rayman meni zarur ish bilan frunzega chaqirtirishibdi shofyor menga yana xo'mrayib qaradi tushunyapman ammo xafa bo'lmang og'a hech kimni olmayman men hayron bo'lib qoldim kabinasiku bo'sh bir kishini olib ketsa nima qilar ekan? shoshilib turganimni nafasim bo'g'zimga tiqilib kelayotganini ko'rib turgan bo'lsa men jurnalistman juda shoshilyapman istaganingizcha haqqini to'lashim mumkin gap pulda emas og'a deb so'zimni sharttab de bo'ldi shofyor so'ngra jahl bilan balonni tepib qo'ydi boshqa safar bepul ham lekin, olib ketaman ammo hozir sil ilojim yo'q mendan ranjimang hadimi boshqa mashinalarimiz ham kelib qoladi xohlaganingizga tushib ketishingiz mumkin lekin men olib keta olmayman yo'lda kabinaga birovni olsa kerak deb o'yladim va kozovdachi deb so'radim baribir kechirasiz meni og'ajon shofyor soatiga bir qaradiyu jo'nashga shoshildi juda boshim qotib yelkamni qisib qo'ydimda boyadan beri butka darchasidan bizni jimgina kuzatib turgan benzinchi keksa rus hayron bo'lib qaradim u go'yo tegmang uni o'z holiga qo'ying deyayotgandek bosh chayqadi qiziq shofyor kabinaga o'tirdi va og'ziga tutatilmagan papirosni qistirib motorni yurgizib yubordi u hali yosh o'ttizlar chamasidagi biroz bukchaygan ammo baland bo'yli yigit edi uning rul chambaragini ushlab olgan salmodor chayir qo'llari g'amgin o'ychan ko'zlari va charchab horiganidan salqib ketgan qovoqlari xotiramda saqlanib qoldi yo'lga tushishdan oldin u yuzini kafti bilan siladi va chuqur xo'rsinib qo'ydi tog' oralab ketadigan yo'lga tashvishlanib nazar tashladi mashina yeldek uchib ketdi tyanshan shofyorlari ko'rinishdan badjahl bo'lsalar ham joy bo'lsa yo'lovchilarning iltimosini hech qachon rad etmas edilar bu gal esa qandaydir tushunib bo'lmaydigan qaysar bir shofyorga uchrab qoldim benzinchi ayol butkadan chiqdi aftidan u meni yupotmoqchi bo'ldi shekilli xafa bo'lmang hozir siz ham ketasiz dedi shoshib turganimda de, shunaqa bo'ldi ya deb to'ng'illadim alamimga chiday olmay modomiki shunday ekan nima edi yo'q shunchaki aytdim da de. deb ayol kimgadir achingandek qo'l siltadi va shlangini kalonka oldiga yig'ishtirib qo'yar ekan xo'rsinib qo'ydi bu voqeaning tarixi uzoq men jim turardim yigit bechoraning boshiga tashvish tushgan bir vaqtlar u biz bilan birga shu yerda dovondagi bazada ishlardi benzinchi ayolning gapini oxirigacha tinglash menga nasib bo'lmadi yo'lovchi поbeda kelib qoldi biz yo'lga tushdik yuk mashinasiga haydaganda yetib ola olmadik faqat do'lon davoni etaklaridagina yetib oldik u hatto ko'pini ko'rgan tyanshan shafyorlariga ham ruxsat etilmaydigan g'oyat tezlik bilan uchib borardi mashina burilishlarda ham tezligini kamaytirmay qoyalar ostidan g'uvillab o'tib borar shiddat bilan balandliklarga uchib chiqar va birdan xuddi ag'darilib ketgandek pastki tomon sho'ng'ar yana bir zumda ustiga yopilgan brezzentning chekkalari shalob shaloblab ortga urilib hirpiragancha oldinda paydo bo'lar edi baribir pobeda pobedaligini qildi biz yuk mashinasini quvib o'ta boshladik men o'girilib qaradim bu odam muncha umidsizlikka tushgan qayoqqa bunchalik yelib ketayapti shu payt yomg'ir alarash do'l sharros quyib berdi bizda tovonda bunday yog'ingarchilik tez tez bo'lib turardi qiyalab urayotgan do'l aralash yomg'ir tomchilari orasidan ranglari oppoq oqarib ketgan papiros tishlab olgan jiddiy tusdagi qiyofa kabina oynasi orqasidan lip etib ko'rinib o'tdi uning qo'llari rur chambaragida tez tez harakat qilardi kabinada ham kuzovda ham hech kim yo'q edi mana shu tasodifiy uchrashuvdan so'ng oradan ko'p o'tmay meni qirg'izistonning janubiga o'sh oblastiga ka komandirovkaga yuborishdi odatdagicha biz jurnalistlarning vaqtimiz hamma vaqt sig bo'ladi oqshom poyezd jo'nashi oldidan vokzalga chopgancha yetib keldim va vagonga sakrab chiqib o'z kupeimga kirdim hadeganda derazadan tashqariga qarab o'tirgan passajirga e'tibor ham bermabman nazarimda bu kupega ikkalamizdan boshqa hech kim chiqmaydiganga o'xshardi hamrohim menga qayrilib qaramadi ham u boshini oynaga qadagancha yo shunchaki tashqariga tikilib o'tirardi yoki bo'lmasa alla nimalar haqida o'ylardi poyezd tezligini oshira bordi radiodan muzika ovozi yangradi tanish kuy ijro etilayotgan edi bu qirg'iz klassik kuyi menga doim g'ira shira oqshom payti dashtda ketib borayotgan yolg'iz otliqning ashulasini eslatardi yo'l uzoq bepayon dasht egarda o'tirib xayol surib bironta ashulani asta xirgoya qilinsa ham bo'ladi xirgoya qilganda ham qalbdan chiqarib kuylasang axir ot tuyoqlarining tapir tupur sadolari ostida yolg'iz o'zi xirgoya qilib borayotgan yo'lovchining qalbida turli xil o'y xayollar ozmuncha bo'ladi deysizmi ariqdagi suv mayda yaltiroq toshlar ustidan shildirab oqayotgandek qo'biz torlaridan orombosh mayin kuy asta sekin taralardi qobiz adirlar orqasiga yonboshlayotgan quyosh haqida har yoqqa salqinlik taratayotgan mayin shabada haqida yo'l yoqalab ketgan ko'k ko'k yovshan va sap sariq chalovlarning sekin sekin tebranib gul changlarini to'kayotgani haqida kuylardi dash ham chavandozning ashulasini tinglaydi va u bilan birga o'ynab birga kuylaydi ehtimol hozir biz poyezdda poyezddayilib borayotgan bu yerdan o'sha chavandoz ham qachonlardir yurgandir balki o'shanda xuddi hozirgidek dasht ufuqida shaffaq sekin <imitation> asta ot sariq tusga kirib so'na borgan tog' bag'ridagi qor esa xuddi hozirgidek quyoshning so'nggi shulalarini emib pushti rangga kirganu yana darhol xiralashib so'nib qolgandir deraza ortidan bog'roqlar dokzorlar qulf urib yotgan ko'k ko'k makka jo'xori dalalari o'tib borardi yangi orilgan barra yo'ng'ichqa ortilgan qo'sh otli arava temir yo'l chorahasi tomon yurtib borardi u shlagbaum oldida to'xtadi quyoshda qoraygan rangi uniqib ketgan yirtiq mayka kiyib ishtonini tizzasigacha shimarib olgan aravakash bola o'rnidan turdi da poyezd tomon havas bilan boqib iljaygancha kimgadir qo'l siltadi radiodan taralayotgan kuy poyezdning taraqa turug'iga jo'r bo'lib kishini hayratga solarli darajada bir biri bilan g'o'llashib ketardi otning dukur dukuri reyslarning tutashgan joyiga urilayotgan g'ildirak tovushi bilan almashingandek edi qo'shnim bo'lsa qo'lini stolga tirab ko'zlarini hamon tashqaridan uzmay o'tirardi nazarimda u ham o'zicha o'sha tanho otliqning ashulasini unsiz kuylayotganday edi u xafami yoki biror narsani o'ylayaptimi har qalay uning qiyofasidan boshida qandaydir chuqur qayg'u yuragida o'chmas alam borligi sezilib turardi u o'zini shu qadar unutgan ediki ko'peyda mening o'tirganimni ham payqamasdi men uning yuzini ko'rishga intildim qayerda uchratgan edim bu odamni hatto bug'dayrang qo'llari uzun va baquvvat barmoqlari ham tanish ko'rinardi nihoyat uni tanidim bu meni mashinasiga olmagan o'sha shofyorning xuddi o'zginasi edi biron yoqqa o'z ishi bilan ketayotgan bo'lsa kerak deb o'yladim va shu bilan xotirjam bo'ldim chemodandan kitob oldim o'zimni unga tanishtirishimning hojati bormidi ehtimol u allaqachonlar unutib yuborgandir shofyorlarga yo'lda <laughs> oz yo'lovchi <laughs> <laughs> duch <laughs> keladi deysizmi shunday qilib biz yana ancha vaqtgacha o'zimiz bilan o'zimiz ovora bo'lib jim ketdik kech kirib qosh qoraya boshladi hamrohim chekmoqchi bo'lib yonidan papiros chiqardi va gugurt chaqish oldidan chuqur xo'rsinib qo'ydi so'ngra boshimni ko'tardiyu hayratlanib menga qaradi va shu zahotiyoq qizarib ketdi tanidi salom og'a dedi u aybdor kishidek kulimsirab men ham unga qo'l cho'zdim uzoqqa ketyapsizmi deb so'radim ha uzoqqa dedi u papiros tutinini taratarkan va bir ozdan keyin qo'shib qo'ydi pamirga pamirga demak hamroh bo'lar ekanmizda men o'sha yoqqa ketyapman men ham xuddi o'sha tomonga juda soz bo'ldi zerikmas ekanmiz ehtimol deya ishonchsizlik bilan to'ng'illadi u dam olganimi yoki o'sha yoqqa ishga joylashmoqchimisiz ha shunga o'xshashroq chekasizmi deb papiros uzatdi u biz papirosni tutatib biroz jim qoldik dastlab boshqa hech qanday gapimiz qolmagandek tuyuldi hamrohim yana xayolga cho'mdi u boshini quyi solib poyezd harakatiga mos tebranib borardi u nazarimda birinchi uchrashganimizdagiga qaraganda juda o'zgarib ketgandek ko'rindi ancha o'zini oldirib qo'ygan peshonasidagi uch qator ajin yanada ichkariroq botib kirgan chimirilgan qoshlari esa yuziga g'amgin soya solib turganday edi u to'satdan boshini ko'tardi da qiyiq ko'zlarini menga tikib siz o'shanda mendan qattiq xafa bo'lgandirsiz a og'a deb so'radi mayus jilmayib qachon negadir esolmayapman men uning noqulay ahvolga tushib qolishini istamas edim rostini aytganda o'tgan ish xafa bo'lishga arzimasdi ham lekin u menga shunday bir samimiyat bilan tikilib turardiki mening tezda iqror bo'lishdan boshqa ilojim qolmagan edi e ha unga ancha bo'ldi-ku, arzimagan gap edi esimdan ham chiqib ketibdi buning nimasi bor ekan yo'lda har xil hodisa sodir bo'lishi mumkin siz o'sha uchrashuvimizni hali eslab yuribsizmi boshqa vaqtda bo'lganda ehtimol unutib yuborgan ham bo'lardim lekin o'sha kunni unutolmayman nima bo'lgan edi biror falokat yuz berganmidi deb so'radim men undan beixtiyor uning o'sha kungi mashinani qanday boshqarayotganini eslab yo'q nima desam bo'larkan falokat yuz bermagan edi dedi u biroz durustroq so'z tanlab so'ng kulib yubordi to'g'rirog'i o'zini kulishga majbur qildi hozir bo'lsa istagan tomoningizga mashinada sayr qildirib kelar edimu ammo ko'rib turibsiz o'zim ham yo'lovchiman hech qisi yo'q ot bir bosganinizdan ming marta yuradi deydilarku ehtimol vaqt soati kelib yana yo'lda uchrashib qolarmiz agar nasib qilib uchrashib qolsak albatta o'zim zo'rlab kabinaga chiqarib olaman dedi u boshini silkitib demak kelishdikmi deb hazillashdim men so'z beraman og'a dedi u xursand bo'lib shunday qilib nega o'shanda meni olib ketmagan edingiz nega deysizmi dediyu shondayyoq ma'yus bo'lib qoldi u tarvuzi qo'ltig'idan tushgandek jim qolib papiros tutunini jon jahti bilan torta boshladi men o'rinsiz savol berganimni payqab qolib gapni boshqa yoqqa burishga intildim biroq vaqt o'tgandi u papirosini o'chirdi da ilojim yo'q edi o'g'limni o'ynatib olib yurgan edim dedi zo'rva zo'r g'oldirab o'g'limni hayron bo'ldim men u yo'q deya jilmaydi u endi uning ko'zlari menga tabassum bilan boqardi hali yosh endi beshga qadam qo'ydi nima u sizni biron joyda kutib turganmidi ha dovonda xo'sh keyin nima bo'ldi men hali ham hech narsa tushunolmayotgan edim qiziq nega o'g'li u yerda bo'ladi umuman bolaning bu gapga nima aloqasi bor bilasizmi gap bunday sizga qanday tushuntirsam ekan deb u peshanasiga sizib chiqayotgan ter qatralarini artdi hayajonini bosish uchun chekdi so'ng menga jiddiy tikildi ana shunday qilib men shofyorning o'z taqdiri haqidagi hikoyasini eshitishga muyassar bo'ldim men bu qissani ikki kishidan eshitganman shuning uchun ham qissa ikki hikoyadan tashkil topgan u ikki kishining boshdan kechirganlaridir men nimani eshitgan bo'lsam shunigina yozaman yaxshisi qahramonlarning o'zlari hikoya qilib bera qolishsin shofyor hikoyasi bularning hammasi hech kutilmaganda yuz berdi o'sha kezlarda men motorlashtirilgan qismda harbiy xizmatni o'tab bo'lib armiyadan endigina qaytib kelgan edim harbiy xizmatga bormaguncha o'n yillikni tamomlab shofyorlik qilardim o'zim bolalar uyida tarbiyalanganman do'stim alibek jonturin mendan bir yil oldin harbiy xizmatdan bo'shab kelib ribachidagi avtobazada ishlayotgan edi xizmatni o'tab bo'lgach men ham to'ppa to'g'ri o'sha avtobazaga keldim biz alibek ikkimiz Tianshanda yoki pamirda ishlashni doim orzu qilib yurardik avtobazada meni yaxshi kutib olishdi yotoqxonaga joylashtirishdi hatto biror yeri ham lat yemagan yap yangi zil mashinasini berishdi to'g'risini aytsam mashinamni odamni sevgandek sevardim motori juda kuchli ajoyib mashina edi shunday bo'lsa ham biz unchalik ortiqcha yuk bilan <imitation> yurmasdik tiyanshan yo'lini o'zingiz yaxshi bilasiz bu avtotrassa dunyodagi eng baland tog'li yo'llardan biri qanchadan qancha daralar dovolar bor tog'da suv istagancha topiladi shunga qaramay hamma vaqt ehtiyotdan suv olib yurishga to'g'ri kelardi ehtimol ko'zimning oldi burchagidagi ustunchaga osib qo'yilgan suvli kameraga ko'zingiz tushgan bo'lsa kerak yuk oz bo'lsa ham olis va o'nqin cho'qir yo'llarda motor tez qizib radiator erib ketishi hech gap emas shuning uchun doim suv olib yurish kerak dastlab men ham qanday bo'lmasin mashinaga ko'proq yuk ortish choralarini ko'zlab uzoq vaqt bosh qotirdim biroq hech nima chiqmadi har qalay tog' tog'ligini qiladi shunday bo'lsa ham ishimdan ko'nglim to'q edi bu yerning o'zi ham tabiat ham menga yoqardi avtobazamiz shundaygina issiqqo'lning qirg'og'ida joylashgan edi bu yerga chet ellik turistlar ham kelib turishardi ular ko'l sohilida sehrlangandek bir necha soatlab tomosha qilib turib qolishardi ana shunday paytlarda men o'zimcha qarang issiq ko'limiz qanday ajoyib bunchalik go'zal bunchalik ko'rkam manzarani topa olish mumkinmi mu? deb faxrlanardim dastlabki kunlarda negadir biroz siqilib yurdim bahor ishlar qiynagan payt sentyabr plenumidan keyin dastlabki kunlardanoq kolxozchilar qurilish ishlarini avj oldirib yuborishgan edi ular butun vujudi bilan ishga sho'ng'ib ketishdiyu ammo texnika yetishmasdi shuning uchun ham avtobazadagi mashinalarning bir qismini kolxozlarga yordamga yuborishardi ayniqsa ishga yangi kirganlarni shu jumladan meni ham nuqol o'sha yoqqa yuborishardi trassaga o'tib endi yo'lga ko'nikdim deganda yana u yerdan olib ovullarga haydashardi ishning qanchalik muhim va zarur ekanligini tushunardim ammo men har holda shofyorman mashinaga jonim achirdida mashina emas balki men o'zim o'nqil cho'nqirlardan sakrab otilib qishloq bo'ylab loy kechib borayotgandek bo'lardim yo'llar shunaqangi rasvoki bunaqasini hatto tushingizda ham ko'rmagansiz kunlardan birida yangi molxona uchun kolxozga shifer olib borayotgandim bu ovul tog' etagida joylashgan bo'lib unga boradigan yo'l ham xuddi ana shu tog' yonbag'ridagi dasht bo'ylab o'tardi mashina bemalol borayotgan edi yo'l ham selgib qolgan ekan biroq ovulga yetay deb qolganimda mashinam birdan qandaydir ariqqa tiqilib qoldi bu yo'l bahordan beri yurilaverib shunchalik ag'dar to'ntar qilib tashlangan ediki hatto tuya cho'kib ketsa ham topib olish qiyin edi unday qilib ko'rdim bunday qilib ko'rdim mashinani turli tomonga haydab ko'rdim hech narsa chiqmadi la'nati uni qa'riga shunchalik tortib ketgan ediki xuddi qisqichda tutib turgandek hech qayoqqa qo'zg'atmasdi buning ustiga rulni jahl bilan qattiq urib yuborgan ekanman mashinaning qayerdir shilq etib chiqib ketdi yana uning ostiga kirishga to'g'ri keldi hamma yog'im loyga belanib qora terga tushib yo'lni og'zimga kelgan so'zlar bilan so'kib yotgan edim kimningdir shu tomon yurib kelayotgan oyoq sharpasini eshitib qoldim yotgan joyimdan menga faqat rezina etikkina ko'rinardi etiklar yaqinlashib kelib qarshimda qimir etmay turaverdi jahlim chiqib ketdi nimani tomosha qiladi ya sirk bormi bu yerda qani tepamda turma yo'lingda ravona bo'l deb qichqirdi mashina ostidan eskirib go'nt egib iflos bo'lib ketgan ko'ylak etagiga ko'zim tushib qoldi nazarimda allaqanday kampirga o'xshadi ovulga olib borib qo'yar deb kutib turgan bo'lsa kerak yo'lingdan qolma kampir dedim unga yana bu yerda hali ancha vaqt aylanishib qolaman kutaverib toqating toq bo'ladi u bo'lsa meng kampir emasman dedi u bu so'zlarni qandaydir ishonchsizlik bilan uyalinqirab aytgan edi kimsan bo'lmasa dedim achchig'im chiqib qiz bolaman qiz bolaman deb etiklariga yana ko'z qirimni tashladim jerkib berganligim uchun xijolat tortib buyog'ini hazilga burdim chiroylimisan deb so'radim etiklar ketishga hozirlanib chetga qarab odimlay boshladi shunda men darrov mashina ostidan chiqdim qarasam haqiqatdan ham qoshlari jiddiy chimirilgan va kattakon ko'rinishidan otasiniki bo'lsa kerak kamzulni yelkasiga tashlab olgan qizil to'rachali nozikkina bir qiz turibdi u menga jimgina termilib turardi men bo'lsam yerda o'tirganimni ham loy va balchiqqa belanganimni ham unutib yuborib chakki emas chiroyli ekansanku deya uning boshidan oyog'igacha nazar tashlab chiqar ekanman iljayib qo'ydim u haqiqatdan ham go'zal edi shu oyoqlaringga tuflichalar bo'lsami deb hazillashdim o'rnimdan turarkanman qiz to'satdan shartta da orqasiga qayrilib ham qaramay jadallagancha keta boshladi nima bo'ldi unga xafa bo'ldimi mu? hazil mutoyiba qilib o'tirishning vaqti emas es hushimni yig'ib oldim ortidan yugurib yetib olmoqchi bo'ldim keyin yana orqaga qaytib asboblarni tez yig'ishtirib oldimu kabinaga irg'ib chiqdim va mashinani goh oldinga goh orqaga zarb bilan haydab tebrata boshladim faqat birgina narsani unga yetib olishni o'ylardim xolos motor esa zo'r berib tirillar mashina silkinar edi biroq u joyidan bir qadam ham siljimasdi qiz bo'lsa borgan sari uzoqlashib borardi men loyga botib turgan joyida dirillab aylanib yotgan g'ildiraklarning ostiga qarab qo'yib yubor qo'yib yubor deyapman eshityapsanmi de deb baqirardim kimga qichqirayotganimni o'zim ham bilmay jonimning boricha akseleratorni siqdim mashina o'kirib sekin asta olg'a siljiy boshladi va qandaydir bir mo'jiza bilan bo'oqdan otilib chiqdi o'zimda yo'q quvonib ketdim mashinani yo'lga chiqarib ro'molcha bilan yuzimdagi loyni artdim va sochlarimni silab tartibga soldim qizga yonma yon kelgach mashinaga tormoz berdim bunchalik jur'at qayerdan paydo bo'ldi menda o'zim ham bilmayman o'rindiqda o'tirgan yerimda yonboshlagancha abjirlik bilan kabina eshigini shartta ochdimda de. marhamat deb ehtirom bilan qo'l uzatdim qiz to'xtamadi ana xolos deya boshimni qashiy boshladim boyagi jasorat va ehtiromdan asar ham qolmagandi men unga yana yetib oldim bu gal uzr so'rab iltimos qila boshladim xafa bo'lmang men axir shunchaki o'tiring ammo qiz lomlam demadi shunda men uni quvib yetib mashinamni yo'lga ko'ndalang qilib qo'ydimda kabinadan sakrab tushib o'ng tomonga yugurib o'tdim eshikni ochib uni ushlab turaverdim u obbo buncha yopishib oldi bu tentak degandek hadiksirab menga yaqinlashdi men hech narsa demadim nima ham qila olardim bosh egib kutib turaverdim menga rahmi keldimi yoki shunchakimi haytovul bir bosh chayqab da indamay kabinaga chiqib o'tirdi biz yo'lga tushdik men indamay o'tiraverdim qanday gap boshlashni o'ylardim qizlar bilan birinchi marta uchrashayotganim yo'q shunday bo'lsa ham hozir u bilan gaplashishga yuragim dov bermay turardi nega shundayya rul chambaragini aylantirar ekanman unga zimdan qarab qo'yardim qop qora nozik va mayin sochlari qo'ng'iroq qo'ng'iroq bo'lib bo'yniga tushib turardi kamzuli esa yelkasidan sirg'alib tushib ketdi uni tirsagi bilan tutib turardi o'zi bo'lsa menga tegib ketishdan qo'rqib nariroq surilib o'tirdi qarashlari jiddiy bo'lsa ham umuman qiyofasidan mehribonlik va samimiylik sezilib turardi yuzlari oydek rangi tiniq edi peshonasini tirishtirib chimirilmoqchi bo'lardiyu biroq uddalay olmasdi va yo'l yo'lakay ehtiyotkorlik bilan menga qarab qarab qo'yardi ko'zimiz ko'zimizga tushib qoldi u jilmayib qo'ydi ana shundan keyin men gap boshlashga qaror qildim siz u yoqda mashina oldida nega to'xtagan edingiz deb og'zimga kelganini so'rab qo'ya qoldim sizga yordamlashmoqchi edim yordamlashmoqchi deb kulib yubordim darhaqiqat yordamingiz tegdi de. agar siz bo'lmaganingizda kechgacha o'sha yerda qolib ketgan bo'lardim siz doim shu yo'ldan yurasizmi ha firmada ishlayman juda yaxshi deb quvonib ketdim ammo darrov o'zimni o'nglab olib so'zimni to'g'irlab qo'ydim yo'l juda yaxshi xuddi shu payt mashina chuqurlikka tushib qattiq silkingan edi yelkalarimiz bir biriga tegib ketdi men tomoq qirib qo'yib ko'zlarimni qayoqqa yashirishni bilmay qip qizarib ketdim u esa kulib yubordi shunda men ham o'zimni tuta olmay xaxolab kulib yubordim men bo'lsam kolxozga bormayman deb yuribmana dedim kulgi aralash agar yo'lda sizga o'xshagan yordamchi uchrashini bilganimda edi dispetcher bilan ada bada aytishib o'tirmagan bo'lardim eh ilyos ilyos deya o'zimni o'zim koyidim bu mening ismim deb tushuntirdim so'ng qizga mening ismim asal biz o'g'ilga yaqinlasha boshladik endi yo'l ancha tekis edi men mashinani yana qichabroq haydadim shabada kabina derazasiga urilib asalning boshidagi turachasini yulqilar va sochlarini to'zatar edi biz chu'rq etmasdik ikkimiz ham iliq hislar quchog'iga cho'mib borardik tirsagi tirsagingga tegay tegay deb o'tirgan mana shu qiz haqida bundan bir soat ilgari sen hech narsa bilmasding endi bo'lsa nima uchundir faqat uning to'g'risida o'ylaging keladi shunday paytlarda mashinani haydash ham juda oson juda maroqli bo'lar ekan asalning ko'nglida nimalar kechayotganini bilmasdim ammo uning ko'zlari tabassum bilan porlardi ehtimol u ham menga o'xshab hech qachon ajralmaslik uchun uzoq va tinimsiz yurishni istayotgandir bu mening orzu hayollarim albatta shu chog' mashina ovul ko'chalaridan o'tib borayotgan edi shunda asal mashinada ketayotgan to'satdan esiga tushib qolgandek to'xtating tushaman dedi cho'chinqirab men mashinaga tormoz berdim yetib keldik shekilli shu yerda turasizmi yo'q dedi u negadar hayajonlanib bezovtalanib yaxshisi shu yerda tushib qo'ya qolay nega endi to'ppa to'g'ri uyingizga olib borib qo'yaman deb uning e'tiroz bildirishiga imkon bermay mashinani yana haydab ketdim shu yerda tushaman dedi asal nihoyat rahmat marhamat dedim arang so'ng agar ertaga mashinam yana boyagi yerda tiqilib qolsa yordam berasizmi dedim hazil aralash jiddiylik bilan u javob berishga ulgurolmadi yaqindagi hovlining ko'cha eshigi ochilib allanimadan tashvishlangan keksagina ayol yugurib chiqdi asal deb qichqirdi u nimadandir ogohlantirmoqchi bo'lgandek qo'li bilan og'zini berkitib qayoqlarda aytib yuribsan xudo ko'tarsin seni bor tezroq kiyimlaringni almashtir sovchilar kelishdi asal uyalib ketdi yelkasidan kamzulini ham tushirib yubordi so'ngra uni yerdan oldi da itoatkorona onasi orqasidan ketdi u eshik oldiga borganda orqasiga bir qayrilib qaradi ammo shu zahotiyoq eshik taq etib yopildi men ko'chadagi qoziqda bog'loqliq turgan egarlangan va uzoq yo'l yurib terga botib kelgan otlarni endigina payqabman o'tirgan yerimdan turib devor osha hovliga qaray boshladim o'choq boshida xotin xalaj uymalashib yurishibdi katta ruh samovardan burqsab tutun chiqib turibdi ikki kishi ayvonda yangi so'yilgan qo'y terisini shilmoqda xullas suvchilarni ko'ngildagidek kutib olishayotgan edilar mening bu yerda qiladigan ishim qolmagandi borib yuklarni tushirishim kerak edi avtobazaga kech kirganda qaytdim mashinani yuvib garajga kiritib qo'ydim bu yerda ancha vaqtgacha o'ralashib yurdim mashinaning u uyak, yoq bu yog'ini ko'zdan kechirib tuzatgan bo'ldim bugungi voqeani ko'nglimga shunchalik yaqin olganimni negadir o'zim ham tushunmasdim butun yo'l bo'yi o'zimni o'zim dam qoyirdim dam yupatardim xo'sh senga nima qanaqa ahmoqsan o'zing axir u seni kiming bo'ladi o'zi qaylig'ingmi yo singlingmi tasodifan yo'lda uchrashib qolib uyiga olib borib qo'yibsan xo'sh nima bo'pti go'yo ilgaridan bir birlaringni sevib -bir yurgandek kuyunishingni qarayu ehtimol u sening haqingda o'ylashni ham istamas senga juda ko'zi o'chib turgani ham yo'qdir axir qizning ayttirib qo'ygan kuyovi bo'lsa sen uning kimi bo'lasan hech kimi yo'lda uchragan begona shofyor bo'lsang senga o'xshagan shofyorlar son sanoqsizku axir yana birovlarning ishiga aralashishga nima hatting bor ular qudaandi bo'lishyapti yaqinda to'y qilishadi ularning ishiga tumshug'ingni suqib nima qilasan hammasiga tupur sening ishing nima yaxshisi rulingni aylantirib yuraver ammo butun balo shunda ediki o'zimni har qancha avrasam ham u qizni yodimdan chiqara olmasdim mashina oldida qiladigan ishim ham qolmadi yotoqxonaga borsam bo'ladi u yerda shovqin suronli gavjum joy qizil burchak ham bor mening u yoqqa <laughs> borgim <laughs> yo'q <laughs> ko'nglim yolg'iz bo'lishni istardi qo'llarimni boshim ostiga qo'yib mashina qanotiga chalqanchasiga yotdim yonginamda mashina ostida jontoy degan shofyor eveirsib yurgan edi u chuqurdan boshini chiqardida senga nima bo'ldi chiroyli yigit hayol surayapsanmi dedi masxaraomuz to'ng'illab ha pul haqida deb shartta kesdim gapini men uni yoqtirmasdim u ichiga chiqqan hasis ayyor va hasadgo'y yigit edi u boshqalarga o'xshab yotoqxonada turmasdi allaqanday bir ayolnikida ijaraga turardi aytishlaricha unga uylanishga va'da berganmish nima bo'lsa ham uy joyli bo'lib oladida men teskari o'girilib oldim hovlida mashinalar yuviladigan joyda yigitlarimiz qiy chuv ko'tarib hazil huzul qilishyapti kimdir kabinaga chiqib olib navbat kutib turgan shofyorlar to'dasiga qarata vishillatib suv sepmoqda ular butun avtobazani boshlariga ko'tarib qahqahlashardi otilib chiqayotgan suv shunchalik kuchli ediki borib urilgan odamni bemalol gandiraklatib yuborardi boyagi yigitni kabina ustidan tushirishmoqchi bo'lishar ediyu ammo u turgan joyida irg'ishlab go'yo avtomatdan o'q yog'dirayotgandek kishilarning orqasiga suv bilan savalab bosh kiyimlarini uchirib yuborar edi birdan otilib chiqayotgan suv osmonga ko'tarildi yu quyosh nurlari ostida kamalakka o'xshab egilib tusha boshladi qarasam dispetcherimiz hadicha turibdi suv esa uning ustidan uchib o'tmoqda biroq u qimir etmasdi hadicha o'z qadr qimmatini bilardi hammaning o'ziga suqlanib qarashini ham sezardi u o'zini qanday tutishni yaxshi bilar uncha muncha odamni o'ziga osonlikcha yaqin yo'latmasdi hozir ham u ishonch bilan hech narsadan cho'chimay qani sepib ko'rchi ojizlik qilasan deganday parvoyi falak turardi etikli oyoqlarini kerib shpilkalarini og'zida tishlab kulimsiragancha uni sochlariga qadardi mayda kumushsimon suv zarrachalari uning boshi uzra tushayotgan edi yigitlar qahqahlashib kabina ustidagi yigitni gijgijlashardi hadichani cho'miltirib qo'y bir bopla qo'lidan kelmaydi qochib qol hadicha yigit jur'at eta olmay otilib chiqayotgan suv oqimini yuqorilatib pastlatib o'ynardi uning o'rnida men bo'lganimdami boshidan oyog'igacha suvga cho'miltirardim shunda ham u menga hech narsa demagan bo'lardi kulardi qo'yardi xolos men buni maqtanchoqlik qilib aytayotganim yo'q hadichaning boshqalarga qaraganda menga qandaydir boshqacha munosabatda ekanini doim sezib yurardim u men bilan gaplashganda boshqacharoq muloyim sal tantiqroq bo'lib qolardi hazillashib tegajog'lik qilsam ham boshini silasam ham unga yoqib ketardi uning doim men bilan bahslashib janjallashib qolib yana darhol hatto nohaq bo'lsamda taslim bo'lishini yaxshi ko'rardim ba'zan uni kinoga olib tushardim uyi yotoqxona yo'lida bo'lgani uchun kuzatib ham qo'yardim uning oldiga dispetcher xonasiga to'ppa to'g'ri kirib boraverardim boshqalar esa faqat tuynukcha orqali murojaat qilishardi ammo hozir hadicha ham ko'nglimga sig'masdi mayli u erkaligini qilaversin hadicha so'nggi shpilkasini qadab oldi bas yetar edi shuncha o'ynashganing dedi u amirona xo'p bo'ladi o'rtoq dispetcher deb kabina ustidagi yigit qo'lini chekkasiga qo'yib chest berdiyu hukmni osonlik bilan bajo keltirdi atrofdagilar xoxolashgancha yigitni kabina ustidan sudrab tushirdilar hadichi esa biz turgan garajga qarab kelaverdi u jontoyning mashinasi yonida to'xtab kimnidir izlay boshladi u xiyla paytgacha meni payqamadi oramizda garajni xona xona qilib ajratib turuvchi simto'rlar bor edi jontoy chuqurdan boshini chiqarib salom siluv qiz deb salomlashdi e jontoy u ko'zlarini lo'q qilib hadichaning oyoqlariga tikilib turardi hadicha esa ensasi qotganday yelkasini qimtib da xo'sh namuncha tikilasan deb etikchasining uchi bilan jontoyning iyagiga sal turtib qo'ydi boshqa odam bo'lganda ehtimol uni so'kib bergan yoki ranjib qolgan bo'larmidi bu bo'lsa go'yo bu savolgandek og'zi qulog'iga yetib chuqurga sho'ng'ib ketdi hadicha to'siqqa yaqinlasharkan menga ko'zi tushib qolib dam olayapsanmi ilyoz dedi ha par to'shakda yotgandi. u yuzini sim to'rga qadab menga tikilib qaradi va sekingina dispetcher xonaga kir dedi xo'p hadicha ketdi o'rnimdan turib ketishga hozirlandim jontoy yana boshini chiqardi yaxshi narsaya dedi qo'llarini ishqalab menga ko'z qisib ammo seni tenging emas deb gapning po'st kallasini aytdim qo'ydim men uning jahli chiqar men bilan urushib ketar deb o'ylagan edim urush janjal ishqbozlaridan emasmanu ammo yuragim shu daraja azob chekayotgan ediki o'zimni qo'yarga joy topa olmay turgan edim biroq jontoy xafa bo'lishni xayoliga ke ham keltirmadi hechqisi yo'q deb to'ng'illadi u omon bo'lsak ko'rarmiz dispetcher xonasida hech kim yo'q edi nima balo qayoqqa yo'q bo'ldi u ichkari kirishim bilan eshik yopildi orqaga o'girildimu ko'kragim hadichaning ko'kragiga qadalib to'qnashib qoldik u boshini orqaga tashlab eshikka suyanib turardi ko'zlari kipriklari ostida chaqnardi qaynoq nafasi yuzimga urilardi u mening quchoqlab olishimni o'pishimni kutib turgandek edi o'zimni tuta olmay qoldim u tomon tamam, intildimu yana shu zahotiyoq orqaga tislandim bu gap qanchalik g'alati tuyulmasin men o'sha daqiqada o'zimni asalimga xiyonat qilayotgandek his etdim bunday fikrning juda kulgili ekanligi xayolimga ham kelmadi nega chaqirding deb so'radim norozi ohangda hadicha hamon menga jimgina boqib turardi gapir nima dedim toqatim toq bo'lib nahotki nimaligini bilmasang dedi u dili og'rigandek negadir qiyo boqmaydigan bo'lib qolding yoki boshqa birontasi topilib qoldimi men dovdirab qoldim nega mendan o'pkalayapti qayoqdan bila qoldikin shu paytda tuynukchaning zulfini shiqillatib qolishdi jontoy boshini tiqib mo'raladi u qisiq ko'zlarini o'ynatib tirjayib turardi poylamoqchi bo'libdida eh ko'nglimda nimalar borligini bilganda edi bunday qilmagan bo'lardi marhamat o'rtoq dispetcher dedi u ichiqoralik bilan hadichaga qandaydir qog'ozni uzatarkan hadicha cê jahl bilan unga xo'mrayib qaradi yu qog'ozni olmadi alam bilan yuzimga to'rsillab gapira ketdi sen uchun yo'llanmani kim oladi alohida taklif qilishlarini kutib yuribsanmi hadicha qo'li bilan meni chetlatib stol tomon tez o'tdi ma deb yo'llanmani uzatdi men uni oldim ertalik yo'llanma yana o'sha kolxozga berilgan edi yuragim muz bo'lib ketdi asalning qay ahvoldaligini ko'ra bila turib yana o'sha yoqqa boramanmi nega o'zi doim meni kolxozma kolxoz haydashgani haydashgan g'azabim qaynab qizishib ketdim yana kolxozgami yana go'ngu g'isht tashishgami bormayman deb yo'llanmani stolga uloqtirdim bas shuncha loy kechganim yetar boshqalarni ham yuborishsin baqirma naryading bir haftalik lozim bo'lsa tag'in yuborishadi dedi hadicha menga men esa xotirjamlik bilan bormayman dedim qat'iy har galgidek hozir ham hadicha birdan shashtidan tushib qoldi xo'p mayli men boshqalar bilan gaplashib boraman dedi ustoldan stoldan yo'llanmani oldi demak bormaydigan bo'ldimmi deya o'yladim men endi asalni ham hech qachon ko'rmaymanmi battarroq qiynala boshladim negadir tezda o'z hukmimdan qaytdimda yana u yoqqa borishga ahd qildim agar shunday qilmasam keyin umr bo'yi afsuslanib yurishim menga ayon bo'ldi mayli nima bo'lsa bo'lsin ammo boraman mayli bu yoqqa ber deb yo'llanmani tortib oldim tuynukchadan mo'ralab turgan jontoy piqillab kulib yubordida ovuldagi buvimga salom aytib qo'y dedi men hech narsa demadim tumshug'iga poplab tushirsang eshikni taraqlatib da yotoqqa ketdim ertasi yo'lda ketayotib chor atrofga nazar tashlab ko'zlarim to'rt bo'ldi qaniu qani endi uning sarvinos qomati ko'rina qolsa qizil durrachali sarf qomatim ehtimol rezina etik otasining kamzulini kiyib olgan dersiz bekor gap men uning qanaqa ekanligini o'z ko'zim bilan ko'rganman uning nimasi meni rom etdi qalbimni nega bunchalik o'rtayapti tevarak atrofga nazar tashlab bormoqdaman yo'q hech qayerda ko'rinmaydi bu safar emas turgan bitgani azob bo'ldi qani u uni qanday topsam ekan ovulga yetdim so'ngra qishloq ko'chasi bo'ylab haydadim uning hovlisiga ekanman mashinani sekinlatib oxiri to'xtatdim ehtimol u uydadir qanday chaqiraman unga nima deyman u bilan yana uchrashish menga nasib etmas ekanda yukni olib borib tashlash uchun mashinaga gaz berdim yukni tushirishyaptiyu ko'nglimda hamon umid uchqunlari yonmoqda balki qaytishda uchratib qolarman biroq qaytishda ham uchratmadim shundan keyin mashinani ferma tomon burdim ularning ko'hna fermasi anchagina chekkada çək ovuldan uzoqda ekan u yerga yetib kelib bir qizdan so'radim u asal yo'q bugun ishga chiqmadi dedi demak yo'lda men bilan uchrashmaslik uchun atayin ishga chiqmagan deb o'yladimda de, juda xafa bo'lib ketdim avtobazaga g'amgin bo'lib qaytdim ikkinchi kuni yana yo'lga chiqdim ammo endi uni uchratishni xayolimga ham keltirmasdim darvoqa mening unga nima keragim bor agar qiz unashtirilgan bo'lsa uni bezovta qilishdan nima foyda ammo negadir bunday bo'lishiga sira ishongim kelmasdi axir o'g'illarimizda hanuzgacha qiz bilan yigitni bir biriga ko'rsatmay orqavaratdan fotiha qilib yuraveradilarku bu haqda necha marta gazetalarda ham o'qidim biroq yozgan bilan foydasi qancha to'ydan keyin nig'ora chalishning foydasi yo'q fotihani buzib bo'lmaydi unashtirilgandan keyin gap tamom fotihani buzish xayrli ish emas ikki yoshning turmushi buzildi degan gap mana shunday o'y xayollar miyamda chuvalashib ketgandi o'sha kezlar ayni bahor chog'i edi tog' etaklarida lolalar tovlanardi bolaligimdanoq men buchu'g'dek qip qı, qizil gullarni sevardim yalangoyoq chopqillab yurib quchoq quchoq lola tersangyu uni keltirib bersang ammo qani endi u topib ko'rchi bir mahal qarasam asal ko'zlarimga ishongim kelmaydi o'tgan gal mashinam tiqilib qolgan joyning naq o'zginasida bir chetda xarsang tosh ustida o'tiribdi birovni kutib o'tirganga o'xshaydi u Uç, cho'chib o'rnidan turdi va sarosimaga tushib boshidan durrasini yulqib oldiyu qo'lida g'ijimlay boshladi asal bu safar chiroyli ko'ylak va tufli kiyib olgan ekan yo'l shunchalik olis bo'lsa ham u poshnali tufli kiyib olibdi mashinani to'xtatishga shoshildim yuragim esa tika puka bo'lib o'ynardi salom asal salom dedi u sekingina men kabinaga o'tirishga yordamlashmoqchi bo'ldim u burilib yo'l bo'ylab asta yurib ketdi demak kabinaga chiqishni xohlamayapti mashinaning eshigini ochganimcha u bilan yonma yon sekin haydab ketaverdim shu zaylda u yo'l chekkasida min esa rulda jimgina borardik men nima haqida gapirishimni ham bilmasdim bir payt u kecha fermaga kelgansizmidingiz deb so'rab qoldi ha nima edi shunchaki o'zim u yerga bormang sizni ko'rmoqchi edim u hech narsa demadi miyamdan esa o'sha la'nati unashish sira ham nari ketmasdi nima bo'lganini bilgim kelardi ammo so'rashga tilim bormasdi yuragim dov bermasdi uning nima deb javob berishidan cho'chirdim asal menga qarab qo'ydi o'sha gap rostmi u bosh irg'adi rul qo'limdan chiqib ketayozdi to'y qachon deb so'radim yaqinda dedi u ohista mashinani g'izillatib boshim oqqan tomonga ketib qolishimga sal qoldi tezlikni oshirish o'rniga aksincha qilib qo'yibman motor bekorga gurullab aylanardi asal cho'chib o'zini chetga oldi men esa hatto undan uzr ham so'ramabman o'sha mahal uzr so'rash esimga kelmadi endi boshqa uchrashmas ekanmizda dedim bilmadim uchrashmaganimiz ma'qulroq men esa men baribir istasangiz istamasangiz doim sizni izlayman biz yana jim qoldik ehtimol ikkimiz ham bir narsa haqida o'ylayotgandirmiz ammo ikkimiz ikki yo'ldan ketayotgandek go'yo o'rtamizda mening unga yaqinlashishimga uning esa mening kabinamga o'tirishga imkon bermaydigan qandaydir devor turgandek edi asal dedim mendan o'zingizni tortmang sizga hech ham halal bermayman sizni uzoqdan ko'rib yuraman maylimi bilmadim balki o'tiring asal yo'q mayli ketavering ovulga yaqinlashib qoldik shundan keyin ham biz uchrashib turdik har safar uchrashganimizda go'yo tasodifan to'qnashib qolgandek bo'lardik yurishimiz ham avvalgidek u yo'l chetidan men esa kabinada borardim juda alam qilardi ammo nima qila olardim birovni zo'rlab kabinaga chiqarib bo'lmaydiku axir kuyov haqida og'iz ochmasdim noqulay ahvolda qolish mumkin qolaversa so'rashni ham istamasdim ammo so'zlaridan tushunishimcha asal uni yaxshi bilmas ekan u ona tomonidan biroz chatishgan ekan o'zi esa uzoqda tog'dagi o'rmon xo'jaligida yasharmish bu oilalar qadimdan bir birlari bilan qiz berishib qiz olishib shu bilan avlodma avlod qarindosh urug'chilik aloqalarini saqlab qolisharkan bizda esa bunday urug' aymoqchilik juda hurmat qilinadi asalning ota onasi uni begonaga berishni xayollariga ham keltirishmasdi men haqimda so'z ham bo'lishi mumkin emasdi men kim bo'libman allaqanday kelginda tag zotining tayini yo'q bir shafyormanda ochig'ini aytganda o'zim ham qizdan umidvor bo'lib og'iz ocholmagan bo'lardim o'sha kunlari asal kam gap bo'lib qoldi g'am g'ussa chekib doim alla nimalar haqida o'ylab yurardi mening esa butun umid va ishonchlarim sug'urilgan edi uning taqdiri hal bo'lmoqda uchrashish ham befoyda edi biroq biz xuddi yosh bolalardek gapirishganda bu haqda so'z ochmay chetlab o'tardik va u bilan shu tahlidda uchrashaverdik chunki uchrashmasdan turolmas edik ikkalamizga ham busiz yashash mumkin emasdek tuyulardi ammo bizni oldinda nimalar kutayotganini tasavvur ham qila olmasdik oradan besh kun o'tdi shu kuni ertalab avtobazada yo'lga tayyorgarlik ko'rayotgan edim bir o'rtog'im kelib seni dispetcher xonaga chaqirishyapti şey dedi chopib ketdim suyunchi ber dedi quvonch bilan hadicha seni sinzan yo'liga o'tkazishdi men turgan yerimda qotib qoldim sinzyanga meni birinchi marta yuborayotganlari yo'q edi shunday bo'lishi turgan gap edi ammo keyingi kunlarda menga umrbod kolxozga qatnashim shartdek bo'lib qolgandi xitoyga qatnash ko'p kunlik yo'l kim bilsin asalni ko'rishga vaqt topa olarmikinman uni xabardor qilmasdan to'satdan g'oyib bo'lib ketamanmi ma? senga ma'qul tushmadi deymana dedi hadicha kolxoznima bo'ladi dedim hayajonlanib u yerdagi ishlar ham tamom bo'lgani yo'qku hadicha yelkasini qisib qo'ydi u yoqqa borishni ilgari o'zing istamagan edingku obbo qo'lga tushirdiyu deb o'yladim men va jahlim chiqdi ilgari istamagan bo'lsam istamagandirmanda dedim stulga o'tirdim nima qilishimni bilmay qoldim jontoy yugurib kirib keldi ma'lum bo'lishicha mening o'rnimga uni kolxozga yuborishayotgan ekan men sergatlanib turdim jontoy bosh tortsa kerak chunki qishloqqa qatnaganda norma kamayib yup ketar edi bu esa qo'lga oz pul tegadi degan so'z ammo u bilmadim nima uchundir yo'llanmani oldi yana buning ustiga mamnun bo'lib xohlagan tomoningga yuboraver hadicha dunyoning narigi chekkasiga bo'lsa ham mayli hozir ovulda qo'ylarning ayni qo'zilayotgan payti senga ham olib kelaymi dedi keyin bu yoqda men o'tirganimni ko'rib kechirasan xalaqit berdim shekilli deb qo'ydi yo'qol bu yerdan deb o'shqirdim boshimni ko'tarmasdan xo'sh nega o'tiribsan ilyos deb yelkamga turtdi hadicha kolxozga men borishim kerak meni yubor hadicha deb iltimos qildim undan aqling joyidami o'zi ilojim yo'q naryad tamom bo'lgan dedi dedida menga tashvishlanib tikildi namuncha kolxozga qatnaging kelib qoldi men hech narsa demay chiqib ketdim garajga keldim jontoy meni masxara qilgandek yonimdan mashinasini g'izillatib o'tib ketdi qanoti bilan urib ketishiga sal qoldi mashina yonida allamahalgacha evirsib yurdim ammo biron iloj topa olmasdim yuk ortiladigan stansiyaga bordim u yerda bir toda shofyorlar navbat kutib turishgan edi o'rtoqlarim papiros chekishamiz deb chaqirishdi ammo men kabinadan chiqmay o'tiraverdim ko'zimni yumdimu asalning yo'lda meni behuda kutib o'tirganini ko'z o'ngimga keltirdim bir kun o'tar ikki kun uch kun so'ng mening haqimda nima deb o'ylashi mumkin qo'rqoq qochib qoldi deb o'ylasaya mening navbatim esa yaqinlashmoqda edi oldimdagi mashinaga yuk boshlashdi kran qandaydir katta katta yashiklarni kuzovga tushirmoqda yana birozdan keyin kran ostiga mening mashinam turishi kerak kechir meni asal deb o'yladim men kechir meni go'zalim sarb qomatim seni ogohlantirolmadim ammo shu payt to'satdan miyamga oddiygina bir fikr kelib qoldi axir men u yoqqa allaqachonoq borib unga aytib qaytishim mumkin edi ku yo'lga bir necha soat kechikib chiqsam osmon qulab yerga tushmas avtobaza boshlig'iga keyinchalik tushuntiraman balki tushunar tushunmasa biroz koyir hayson e'lon qila qolar yoki juda zo'r kelsa ishini olar allaqachon shunday qilishim kerak edi ketdim mashinamni orqaga yurgizmoqchi bo'lib darhol motorni yurgizdim ammo ortimda mashinalar tirband edi bu orada oldimdagi yuk ortilgan mashina o'z joyini bo'shatdi navbat menga keldi men sal hayallab qoldim mashinangni keltir hey sen deb baqirdi kranchi menga qarab yuk olish uchun mashinamni oldinga siljitdim kranning har tumi tepamga yaqinlashib kelmoqda bo'ldi ish tamom eksport yuki bilan biron yoqqa jilib ko'rchi nega axir shuni ilgariroq o'ylab ko'rmabmana safarga jo'natuvchi kishi kelib hujjatlariga belgi qila boshladi men kabinaning orqa derazachasiga qaradim tepadan kuzovga konteyner tebranib tushmoqda edi u borgan sari kuzovga yaqinlashib kelaverdi ana shunda men po'sh deb qichqirdimda mashinani shiddat bilan konteyner ostidan olib qochdim xayriyatki motor o'chirilmagan edi orqadan qichqiriq hushtak va so'kish ovozlari eshitildi biroq men e'tibor bermasdan mashinani omborlar taxlab qo'yilgan yog'ochlar va ko'mir uyumlari yonidan g'izillatib borardim pasqam yo'llar bilan shahardan chiqib oldim va tog' etagiga kimsasiz yo'lga yetib kelgach rulga mahkam yopishib oldim mashina yelib borardi zil goh u tomon goh bu tomon chayqalib ketardi ammo biz bunga ko'nikib qolgan edik ko'p o'tmay jontoyni quvib yetdim oldiniga o'tib ketmoqchi bo'lib signal berdim u kabinadan boshini chiqarib xo'mrayib qaradi dovdirab qolib ko'zlari qinidan chiqib ketayozdi meni tanidi ablahni qarang birovning shoshilayotganini ko'rib turgandan keyin unga yo'l berish kerak kerakda ammo uchi yo'l bergisi kelmaydi boshimni aylantirmoqchi shunda men mashinani chetga burdim da uni to'g'ri paykal bilan quvib boraverdim jontahom mashinasini qistay boshladi endi u yo'lga chiqib olishga imkon bermasdi biladiki atrofda harakat qoidalarini buzganligi uchun javobgarlikka tortadigan biron kimsa yo'q buning ustiga hozir uni hech nima qila olmasligimni biladi shu zaylda uchib borardik u yo'lda men paykal ichi bilan ikkalamiz ham rulga yopishib olganmiz yirtiqichlardek bir birimizga ko'z olaytiramiz so'kinamiz sen qayoqqa nega deb baqirdi u menga men unga musht o'xtalib do'q qilardim har holda mening mashinam yuksiz edi uni quvib o'tdim orqamga qayrilib qarasam u endi shoshmay tinchgina kelardi ha iblis menga desa battar bo'l asalni hech qayerda uchratolmadim ovulga kelib mashinani ularning hovlisi oldiga to'xtatdim xuddi piyoda chopib kelgandek nafasim bo'g'zimga tiqila boshladi hovlida ham ko'chada ham hech kim ko'rinmasdi faqat egarlangan otgina qoziqqa bog'loqlik turardi xolos nima qilsam ekan kutishga ahd qildim mashinani ko'rib ko'chaga chiqar deb o'yladim o'zimcha go'yo bir narsani tuzatayotgandek motorni ochib u yoq bu uyaq, yog'ini qaray boshladim ammo o'zim eshikdan ko'zimni uzmasdim unchalik uzoq kutmadim eshik ochilib ichkaridan asalning onasi va to'lidan kelgan qora soqolli ikki qavat to'n kiygan chol chiqdi qo'lida ajoyib qamchi aftidan u hozirgina choy ichgan bo'lsa kerak terlab pishib bo'rsib ketgandi ular ot bog'langan qoziqqa yaqinlashdilar asalning onasi izzatu ikrom bilan uzangini ushlab turib cholning egarga chiqib olishiga yordamlashdi bilsam u sovchini kuzatayotgan ekan biz sizdan xursandmiz quda dedi u ammo bizdan ham ko'nglingiz to'q bo'lsin o'z qizimiz uchun hech narsani ayamaymiz xudoga shukur qo'limiz quruq emas e boyvachcha xafa bo'lmaymiz dedi u egarda tuzukroq o'rnasha turib olloh taolo yoshlarga umr bersin yaxshilik qilsak begonaga emas o'z farzandlarimizga qilamiz xudoga shukur birinchi marta qudalashayotganimiz yo'q xo'p omon bo'l boyvachcha shunday qilib juma kuniga kelishdika ke ke. ha juma kuni kutamiz juma ulug' kun oq yo'l sizga qudamga salom ayting nega ular juma kuni haqida gapirib qolishda deb o'yladim men bugun qanaqa kun chorshanba nahotki juma kuni olib ketishsa eh qachongacha eski urf odatlar biz yoshlarning hayotimizni poymol etadi chol otini tog' tomon yurttirib ketdi asalning onasi otliq uzoqlashib ketguncha kutib turdi so'ngra menga tomon o'girilib xo'mrayib qaradi nega bu yerda pashshaxo'randa bo'lib qolding Hatto hattakasalteng dedi u bu yer senga karvansaroy emas tuyog'ingni shiqillatib qol qani jo'na eshityapsanmi senga aytayapman." De demak allaqachon sezib qolibdi mashinam buzilib qoldi dedim o'jarlik bilan po'ng'illab va belimgacha kapotning ostiga sho'ng'ib ketdim yo'q uni ko'rmagunimcha hech qayoqqa ketmayman derdim o'zimcha kampir javrab javrab kirib ketdi men kapotning ostidan chiqdimda mashina zinasiga o'tirib olib cheka boshladim qayoqdandir kichkinagina qizhcha paydo bo'lib qoldi u bir oyoqlab hakillab mashina atrofida kir aylana boshladi qishcha sal asalga o'xshardi uning singlisi emasmikan asal ketib qoldi dedi u o'zi esa hamon sakrab sakrab o'ynardi qayoqqa deb ushlab oldim uni qayoqqa ketdi men qayoqdan bilay qo'yvor deb qo'limdan yulqinib chiqdi da qochib ketayotib tilini ko'rsatib qo'ydi kapotni taq etib yopib rulga o'tirdim qayoqqa boray uni qayerdan izlay vaqt o'tib ketyapti qaytishim kerak men orqaga qaytdim dashtga yetib kelib ariqdan o'tish joyida mashinani to'xtatdim nima qilish kerakligiga sira aqlim yetmasdi kabinadan tushdimda yerga ag'anab yotdim yuragim siqila boshladi asalni ham topa olmadim safarni ham barbod qildim orqaga qaytishimning foydasi yo'q bular ish bo'ldi nima bo'lsa bo'lar o'yga botdim ko'zimga hech narsa ko'rinmas qulog'imga hech narsa eshitilmasdi shu qo'yda qancha vaqt yotdim bilmayman har qalay anchagina yotgan bo'lsam kerak keyin nima uchunligini ham bilmayman bir mahal boshimni ko'tardim mashinaning narigi tomonida tuflicha kiygan oyoqlar to'xtadi o'sha darrov tanidim shunday quvonib ketdimki o'rnimdan tura olmay cho'kkalagancha o'tirib qoldim bu safar ham biz o'sha joyda birinchi marta uchrashgan yerda ko'rishdik yo'lingdan qolma kampir dedim mashina ostidan tuflichalardan ko'z uzmay hech ham kampir emasmanda deb hazilga hazil bilan javob qaytardi asal kimsan bo'lmasa qiz bolaman qiz bolaman chiroylimisan qarab ko'ringchi ikkalamiz ham baravariga kulib yubordik men sakrab turib unga tomon otildim u ham menga qarab yugurdi yuzma yuz to'xtadik baxtiyor bolalardek quvonib kulardik go'zallarning go'zali dedim men qo'ltig'ida ikkita kitob egnida kalta yengli ko'ylak yuzlari gul gul yonib shabadada tebranib turgan nozikkina sar daraxtiga o'xshardi u mening bu yerdaligimni qayoqdan bilding kutubxonadan kelayotgan edim qarasam yo'lda sizning mashinangizning izlari rostdanmi mə? men uchun bu sevaman so'zidan ham azizroq qimmatliroq edi u ham mening haqimni o'ylar ekan hatto mashinamning izini ham tanirkan demak meni sevar ekanda orqadagi chap g'ildirakning pakrishkasi ikki xil edi qiz ana shundan xabardor ekan men izgi ko'zim tushishi bilanoq u yoqqa yugurdim ko'nglimda siz xuddi shu yerda kutib turgandek bo'laverdingiz men uning qo'lidan ushladim bu yoqqa chiq asal biroz aylanamiz u jon deb rozi bo'ldi endi u ham men ham go'yo butunlay boshqa odam edik barcha tashvishu g'am g'ussalar unutilib ulardan asar ham qolmagan edi ko'zimizga samoyu yer va ikkimizdan boshqa hech narsa ko'rinmasdi biz baxtiyor edik kabina eshigini ochib uni o'tkazdim o'zim esa rulni tutdim yo'lga tushdik yo'l bo'ylab boraverdik qayoqqa va nega o'zimiz ham bilmasdik ammo biz uchun buning ahamiyati yo'q edi yonma yon o'tirsak bir birimizga kulib qarasak qo'lga qo'l tegib tursa buning o'zgacha kashti bordi asal mening saldatchi shapkamni to'g'rirlab qo'ydi men uni ikki yildan beri kiyib yurgan edim shunday kiysangiz yarasharkan dedi u va erkalanib yelkamga so'kala boshladi mashina dashtga qushdek uchib borardi butun borliq harakatga kelgandek edi tog'lar daralar dov daraxtlar hamma hammasi bizni qarshi olishga oshiqardi qarshimizdan shamol urilar biz olg'a qarab yelib borardik quyosh bizga tabassum bilan boqardi chunki biz quvnab kulib borardik havo yovshan va gullolalarning xushbo'y hidini taratardi chunki biz to'yib to'yib nafas olayotgan edik yakkayu yolg'iz qabr ustidagi ko'hna gumbaz xarobalarida o'tirgan cho'l kalxati ko'tarilib qanotlarini silkib silkib mashina bilan birgama birga yo'l bo'ylab yer bag'irlab uchib borardi yo'lda ketayotgan ikki chavandoz cho'chib ketib o'zlarini chetga oldi keyin dag' bilan qiyqirib orqamizdan ot qo'ydi hey to'xta to'xta deb qiyqirib yer o'pib chopib kelayotgan otlarini qamchilashardi ularning kim ekanligini bilmasdim balki asalning o'g'lidandir ammo biz ularni tez changto'zonda qoldirib ketdik oldinda qandaydir arava yo'l chetiga burildi aravada o'tirgan yigit bilan qiz o'rnlaridan qo'zg'alib cho'kkalanishdida işte qo'llarini bir birlarining bür yelkasiga tashlagancha ikkinchi qo'llarini silkib qolishdi rahmat deya kabinadan qichqirdim ularga dasht tomon tamam bo'lib katta yo'lga chiqib oldik g'ildiraklar ostida asfalt g'ovillay boshladi mashina bizni ko'l tomon eltardi men uni shartta yo'ldan chetga burdimda to'ppa to'g'ri qo'riq yerga soldim o't o'lalarni bosib yanchib qirg'oqqa tomon haydadim tepalikda naq suv tepasida to'xtadik u issiq ko'l qirg'iz diyorining so'nmas qo'shig'i bu dengiz oshiq moshiqlar haqidagi afsona va qo'shiqlar diyori ekanligiga ishonmay bo'ladimi axir u shu damda mavjlanib qatra g'uborsiz rang barang tovlanib turardi ko'kimtir to'lqinlar o'rkach o'rkach bo'lib go'yo qo'l ushlashib olishgandek sarg'imtir qirg'oqlar sari yelib yugurardi tog'lar ortida quyosh botmoqda suvning etaklari ko'zni qamashtirib pushti rang kasb etgan edi uzoqlarda osmon gumbaziga bosh urgan qorli tog'larning och binafsha rang tizmalari ko'zga chalinadi bu tizmalar ustida kulrang bulutlar suzib yurardi uni qara asal oq ok qushlar deb qichqirib yubordim men oqqushlar ok issiq ko'lga faqat kuzda uchib kelishardi shu yerda qishlashardi bahorda esa bu yerga juda kamdan kam kelishadi odamlarning aytishicha bular shimolga ko'chib ketayotgan janub oqqushlari emish ularning kelishi yaxshilikdan baxtdan darak berar emish oqqushlar igalasi oqshomga ko'luzra uchib yurishardi qushlar goh yuqoriga ko'tarilar goh qanotlarini yoyib pastga suzishardi ular suvga qo'nar qanotlari bilan shaloblatib urib ko'pirib turgan suv tomchilarini uzoqlarga sacjratardilarda yana osmonga ko'tarilardi so'ngra ular turna qator tizilib bir tekisda qanot qoqishib tunamoq uchun ko'rfazning qumloq sohillari tomon uchib ketishardi biz kabinada o'tirib ko'lni jimgina tomosha qilardik go'yo hamma narsani hal qilib qal qo'ygandek, shunday dedim hu ana anavi qirg'oqdagi tuniki tomlarni ko'rayapsanmi? u bizning avtobazamiz bo'ladi mana bu bo'lsa deb kabinani ko'rsatdim bizning uyimiz dedimda de, birdan kulib yubordim uni qayoqqa ham olib borardim asal ko'zlarimga tikilib o'zini ko'ksimga tashladi u mening pinjimga tiqilar ekan, ham yig'lar ham kulardi jonginam azizam menga hovli joying keragi yo'q faqat ota onam keyinchalik bo'lsa ham qachon bo'lmasin meni tushunib gunohimni kechirishsa bo'lgani ular mendan umrbod xafa bo'lishadi buni yaxshi bilaman ammo ayb mendami axir tezda qosh qoraya boshladi ko'kni bulutlar qoplab oldi ko'lga sokinlik cho'kib endi qorayib ko'rinardi tog' tizmalariga go'yo elektr payvandchi o'tirib olgandek birdan o't chaqnab ko'zlarini qamashtirar va yana o'char edi momaqaldiroq bosib kelayotgan edi oqa qushlarning yo'llarini o'zgartirganlari ham bejiz emas tog'da yog'ingarchilikka duch kelishlarini oldindan sezganlar mana momaqaldiroq gumburladi yomg'ir sharros quya boshladi ko'l chayqalib to'lqinlanib qirg'oqlarga urilib ketdi bu birinchi bahor momaqaldirog'i edi bu bizning birga o'tkazgan birinchi tunimiz edi kabina ustidan oynalardan yomg'ir paqirlab suv oqib sizib tushardi olis solislarga cho'zilgan och yashil yashillar qop qora ko'lga suzib tushardi biz esa bir pır birimizning pinjimizga kirib shivirlashib gaplashardik asalning cho'chiganidanmi yo sovuq qotganidanmi sal titrayotganini sezib turardim uni kamzulim bilan o'rab qattiqroq quchoqladim shunda o'zimga o'zim juda kuchli ulkan odamdek bo'lib ko'rindim o'zimda shunchalik mehr va muhabbat borligini hech qachon sezmagan edim birovga mehribonlik va g'amxo'rlik qilish shunchalik zavqli ekanini ham bilmasdim uning qulog'iga hech kimga hech qachon seni xafa qildirib qo'ymayman qizil <gızıldırı> durrachali qomatim deb pichirladim ana mana deguncha yomg'ir ham ancha shashtidan tushib qoldi ammo chayqalib yotgan ko'l hamon beshik beshik bo'lib to'lqinlanar yomg'ir shivirlab yog'ardi men kabina tokchasidagi safarda olib yuriladigan radio oldim o'sha kezlardagi mening topgan tutganim shu edi muzika tinglashni juda yaxshi ko'raman shuning uchun ham prni doim o'zim bilan birga olib yurardim uning u yoq bu yog'ini sozlab kerakli to'lqinni tutdim hozirgidek esimda o'sha kecha teatrdan cho'lpon baletini olib eshittirishmoqda edi baletda kuylanayotgan yoqimli va kishini o'ziga tortuvchi qudratli muzika sadolari xuddi o'sha ashulada kuylangan chin sevgi kabi toshlar oshi cho'qqilar oshi kabinaga oqib kelayotgan edi butun zal hayajonga kelgan gulduros qarsaklar bilan artistlarni olqishlar tomoshabinlar ularning nomlarini aytib qichqirishar edi ehtimol raqqos va raqqosalarning oyoqlari ostiga gullar octhishayotgandir ammo menimcha teatrda o'tirganlardan birontasi ham biz kabi to'lqinlar mojlanib shiddat bilan qirg'oqqa urilayotgan kul sohilida sharros yomg'ir ostida kabinada o'tirgan oshiq moshiqlar singari zavq shavqqa to'lib hayajonlanayotgan bo'lmasa kerak bu bizning baletimiz birinchi kechamizdagi ilk baletimiz edi o'z baxtini izlab ketgan qiz cho'lponning taqdiri bizning qalbimizga naqadar yaqin edi mening cho'lponim tong yulduzim men bilan birga yonginamda o'tiribdi yarim kechga borib u yelkamga boshini qo'ygancha uxlab qoladi men esa allamahalgacha o'zimni bosa olmay shirin xayollar og'ushiga cho'mdim uning yuz ko'zini betlarini asta sekin silar tinib tinchimas issiq ko'lning qanday to'lg'onayotganini xo'rsinib chuqur nafas olayotganini tinglar kuzatar edim ertalab biz avtovazaga ge yetib keldik yaxshigina dakka edim ammo bunday quvonchli voqea munosabati bilan kechirdilar keyinchalik mening yuqortuvchi ortuvchi kran ostidan qanday qochib qolganimni eslashib anchagacha kulib yurdik men safarga xitoyga jo'nab ketishim kerak edi asalni ham o'zim bilan birga olib oldim uni yo'lda do'stim alibek jonturinning uyida qoldirmoqchi bo'ldim u oilasi bilan birga dovondagi bazada norinning shunday yonginasida yashardi bu joy chegaradan uncha uzoq emas edi bu yo'ldan yurganda doim unikiga tushib o'tardim alibekning xotini yaxshi ayol edi uni juda hurmat qilardim biz yo'lga chiqdik birinchi navbatda yo'l yoqasidagi magazindan asalga uncha muncha kiyim kechak oldik uning egnida birgina ko'ylagiyu qo'lida kutubxonadan olgan ikki dona kitobidan bo'lak hech narsasi yo'q edi ulardan tashqari kattakon guldoy sholro'mol ham sotib oldik bu ishimiz juda yaxshi bo'lgan ekan yo'lda birinchi uchragan kishimiz keksa shofyor oqsoqolimiz o'rmat <laughs> aka bo'ldi u oq menga to'xta deb ishora <laughs> qildi mashinaga tormoz <laughs> berib to'xtatdim kabinadan tushib salomlashdik assalomu alaykum o'rmat aka Va alaykum assalom ilyos <laughs> ilyos qo'lingga baxt qushi qo'nibdi xudoyim baxt bersin uvali juvali bo'linglar deb fotiha bergan bo'ldi menga rahmat qayoqdan bo'la qoldingiz o'rmat aka deb taajjublandim men ey o'g'lim xushxabarning sadag'asi ketay butun trassa bo'ylab og'izma og'iz ko'chib yuribdi yo'g'e deb battarroq taajjublandim yo'l ustida turib gaplashardik o'rmat aka hatto mashinaga yaqin ham kelmadi asalga ko'z qirini ham tashlamadi yaxshiyamki buni asalning o'zi fahmlab qolib boshiga ro'molini tashlab yuzini berkitdi shunda o'rmat aka mamnunlik bilan jilmaydida mana bu ishing joyida dedi u va kabinaga yaqinlashib kelib asalga boqdi rahmat qizim hurmat qilganing uchun rahmat bundan buyon sen bizning kelinimizsan avtobazadagi hamma oqsoqollar kelinisan qizim hali ular yo'lda uchrab qolishadi mana ilyos ko'r mana kelinni quruqdan quruqqa ko'rsatmaydilar deb u pul uzatdi men qo'lini qaytara olmadim yo'qsa xafa qilib qo'yardim biz xayrlashdik asal hamon boshidan ro'molini olmasdi odatdagicha tagli taxtli qirg'iz oilasiga tushgan kelindek u odamlar bilan uchrashganda uyatchanlik bilan yuzini berkitardi o'zimiz yolg'iz qolganimizda esa o'zaro kulishardik boshiga ro'mol tashlab olgan asal menga yanada go'zalroq bo'lib ko'rinardi jonginam qani boshingni ko'tar meni bir o'pib qo'ychi dedim unga mumkin emas oqsoqollar ko'rib qolishadi dediyu shu zahotiyoq gulga aralash go'yo birob ko'rib qolmasin deyayotgandek ehtiyotlik bilan chakkamdan o'pib oldi yo'lda borarkanmiz yana ham qiziqroq hodisalarga duch keldik avtobazaning trassadagi hamma shofyorlar uchrashganda bizni qayta qayta to'xtatishib tabriklashardi baxt saodat tilashardi ularning ko'pchiligi yo'l yo'laka gul terib guldasta yasabgina qolmay hatto sovg'alar tayyorlab qo'yishib ham ulgurishibdi bilmadim kimning aqliga keldi ekan bu bu fikrni hoynahoy xay rus yigitlarimiz o'ylab topishgan bo'lsa kerak ular qishloqda to'y bo'lib qolsa mashinani boblab bezatadilar hozir ham ular mashinamizga qizil ko'k yashil lentalar taqib shoi durralar guldastalar ila boshladilar mashinamiz turli tuman ranglarga g'arq bo'lib cho'g'dek tovlanardi-ki, ehtimol u o'nlab kilometr naridan ko'zga tashlanib turgan bo'lsa kerak asal ikkimiz g'oyatda baxtiyor edik men do'stlarimning bu iltifotidan qalbdan faxrlandim do'st kulfatda de sinaladi deydilar menimcha ular baxtli damlarda ham sinaladilar yo'lda eng yaqin do'stim alibekjon jonturin ham uchradi u mendan ikki yosh katta ukallasi katta norg'ul yigit edi o'zi ancha yosh bo'lsa ham sermulohaza og'ir vazmin yigit bo'lib ajoyib shofyor edi ba'zida uni juda hurmat qilishardi alibekni profkom qilib ham saylashgandi qani u nima derkin deb o'ylab turibman alibek mashinamizga jimgina da bosh tebratib qo'ydi so'ngra asalga yaqin kelib qo'l berib salomlashdi va uni tabrikladi qani yo'llanmangni bu yoqqa berchi dedi u men bunday kutib olar deb o'ylamagan edim hech narsaga tushunmay qog'ozni jimgina uzatdim u avtoruchkasini oldi oldida yo'llanmaga ko'ndalangiga to'ldirib burchakma burchak qilib yirik harflar bilan yoza boshladi to'y safari nomer bir yuz oltmish yetti nima qilyapsan deb duvdirab qoldim axir bu hujjatku tarixiy bo'lib saqlanib qoladi deb kulimsiradi u nima buxgalteriyada o'tirganlarni odam emas deb o'ylayapsanmi endi qo'lingni ber deb meni mahkam quchoqlab o'pdi biz xoholab kulib yubordik keyin mashinalarimizga qarab yura boshladik ammo alibek meni to'xtatib qayerda turadigan bo'ldinglar deb so'rab qoldi men yelkamni qisib qo'ydim mana bizning uyimiz deb mashinani ko'rsatdim kabinadami ehtimol bolalaringizni ham o'sha yerda boqarsizlar menga qara dovondagi uyimizga joylashaveringlar ba'zi boshliqlar bilan o'zim gaplashaman biz o'z uyimizga ko'chib o'tarmiz uying hali bitmaganku alibek ribachida avtobaza yaqinida uy qurmoqda edi bo'sh vaqtlarimda men ham unga yordamlashib turardim hechqisi yo'q ozgina ish qolgan ammo undan ortiqrog'ini umid qilmay qo'ya qol o'zing bilasan uy joy masalasi ancha chatoq xo'p rahmat bizga shuning o'zi kifoya xullas biznikiga tushinglar qaytishda esa meni kutib tura tur men yetib kelaman keyin xotinlarimiz bilan hamma narsani hal etib olamiz deb asal tomonga qarab ko'z qisib qo'ydi ha endi tuzlik to'rvi bo'yningga ilindi to'y safaringiz xayrli bo'lsin deb qichqirib qoldi alibek orqamizdan oppo xumpare safarimiz to'y sayohati ekaniga o'zimizning ham fahmimiz yetmabdiya hamma ishimiz o'ngidan kelayotganiga biz xursand edik faqat bir uchrashuvgina kayfiyatimni biroz buzdi yo'lda muyishlardan birida to'satdan oldimizda jontoyning mashinasi chiqib qoldi u qayoqdandir kelayotgan edi u yolg'iz emas edi kabinada hadicha o'tirardi u menga qo'l silkab qo'ydi men mashinaga shartta tormoz berdim mashinalar borti bortiga yaqinlab to'xtadi jontoy derazadan kallasini chiqarib namuncha yasan tusan qilib olibsan to'ymi deyman dedi to'y bo'lganda qandoq dedim men yo'g'e deb ishonqiramay so'radi u cho'zib va hadichaga qarab qo'ydi biz bo'lsak seni izlab yuribmiz degan so'z og'zidan chiqib ketdi uning hadicha qanday o'tirgan bo'lsa shundayicha hangumang bo'lib rangi o'chib qotib qolgandi salom hadicha dedim unga xushmuomlalik bilan u jimgina bosh irg'ab qo'ydi hali yonimdagi qaylig'im degin nima gapligini endigina anglagan edi jontoy yo'q xotinim deb e'tiroz bildirdimda asalning yelkalaridan quchoqladim e hali shunaqade deb jontoy ko'zlarini kattaroq olaytirdi u xursand bo'lishini ham xafa bo'lishini ham bilmasdi e tabriklayman chin qalbimdan tabriklayman rahmat jontoy raziloni tirjayib juda uchar ekansan qalinsiz qo'lga tushirgandirsana dedi ahmoq deb so'kdim uni mashinani haydayotib ablahni qarang a shunaqa odamlar ham bo'ladi da dunyoda yana ham boplab so'kmoqchi bo'ldim kabinadan bosh chiqarib qaradim oldinda yo'l su'l tomonga keskin buriladida tepalikka ko'tariladi shunday qarasam jontoy mashina yonida turib chakkasini qashilab hadichaga allanimalar deb qichqirib mush o'qtalib do'q urardi hadicha bo'lsa yo'ldan chetga dala tomonga yugurib ketayapti chopib chopib borib gup etib yiqildi da boshini qo'llari bilan berkitdi oralarida nima gap bo'lganini bilmasam ham ko'nglim g'ash bo'ldi go'yo bunga men ham aybdordek unga rahmim keldi ichim achidi asalga hech narsa demadim uning kayfiyatini buzgim kelmadi bir haftadan keyin alibek xotini bilan yashagan dovondagi uyga joylashib oldik uychamiz uncha katta emas edi ikki xona va bir dahliz bunday uylardan u yerda bir nechta edi ularda shofyorlar oilalari bilan hamda yonilg'i punktining ishchilari yashardi uyimiz tor bo'lishiga qaramay yaxshi joy edi yo'lning shunday yoqasida norin daryosi ham juda yaqin edi har qalay oblast markazida kinoga magazinga borib kelish juda o'ng'ay kasalxona ham bor yana shu jihatdan ham qulay ediki dovondagi bu baza yo'lining qoq o'rtasida edi biz asosan ribachi bilan sinzyan o'rtasida qatnardik u tomonga o'tganda ham bu tomonga o'tganda ham yo'l yo'lakay uyga tushib dam olish hatto tunab qolish ham mumkin edi men deyarli har kuni uyga kirib o'tardim mobodo yo'lda tutilib qolsamda baribir yarim tunda bo'lsa ham uyga yetib kelardim asal doim meni kutib o'tirardi xavotirlanardi to kelgunimcha michcha qoqmasdi biz endi uy ro'zg'or uchun zarur uncha muncha buyumlarni sotib ola boshladik xullas turmushimiz asta sekin yaxshilanib bormoqda edi asal ham ishlashi kerak degan qarorga keldik uning o'zi qattiq turib oldi o'ldi tug'ilib o'sgan emasmi ish jon jondila edi ammo kutilmaganda yangi baxtga erishdik asalning ona bo'lishiga oz qolgan edi negadir biz buni hadeganda payqamabmiz asalning ko'zi yorigan kuni men xitoydan qaytib kelayotgan edim juda shoshilib hayajonlanib ketyapman asal norindagi tug'ruqxonada yotgan edi kelsam o'g'il tug'ilibdi uning oldiga kirmoqchi bo'ldim biroq har qancha tushuntirsam ham qo'yishmadi lekin baribir xursand edim mashinaga o'tirdimda tog'ma tog' hizillatib -ha, haydab ketdim o'zimni tuta olmay mashinani tobora qattiqroq quvardim bu qishda bo'lgan edi tevarak atrofda faqat qorli qoyalar atrofimdan oq qora rang g'irillab o'taverganidan ko'zlarim jimarlashib ketardi do'lon devonining tepasiga yeldek uchib chiqdim osmonopar ulkan balandlik bulutlar yer bag'irlab suzib yurgandek edi pastdagi azamat tog'lar ham uning qarshisida pak pakana bo'lib ko'rinardi men kabinadan sakrab tushib dara yoqasiga chopib bordim va sof havodan o'pkamni to'ldirib nafas oldimda butun olam eshitgudek qilib qichqirdim ey tog'lar men o'g'il ko'rdim nazarimda tog'lar ham larzaga kelgandek bo'ldi ular mening so'zlarimni takrorladi va daradan daraga dərə taralib uzoq vaqtgacha aks sado berib yangrab turdi o'g'ilchamizni samat deb atadik unga men shunday deb nom qo'ydim samat bizning ermagimiz bo'lib qoldi samat bizning samat jilmaydi uning tishchalari chiqib qoldi xullas hamma yosh ota onalardek biz ham uni sevib ardoqlar edik biz bir birimizni sevardik ahil va inoq yashardik so'ngra esa so'ngra baxtsizlik yuz berdi bu baxtsizlikka qanday yo'liqib qolganimni hozir qaytadan bayon etish ancha mushkul hammasi aralash quralash bo'lib chigarlashib ketdi o'zimku bilamana ammo bundan nima foyda bu odam bilan hech qachon uchrashmagan edik uning bu ishlarga hech qanday aloqasi ham yo'q edi men buni shuning uchun gapiryapmanki haqiqatan ham na u na men bir birimizning bu yorug' dunyoda shunday yashayotganimizni bilmas edik bir kuni yo'lda tasodifan uchrashib qoldik va bu bizning so'nggi uchrashuvimiz emasligiga o'zimiz ham shubha qilmay ajralishgan edik bor gap shu kech kuzda safarga ketmoqda edim havo kishini zeriktiradigan tun edi osmondan qormi yomg'irmi qandaydir mayda zarrachalar yog'ardi tuman xuddi sumalak singari tog' yonbag'irlari bo'ylab chizilib ketgan edi butun yo'l bo'yi kabina oynasini artib turadigan cho'tkani muttasil ishlatib qo'yishga to'g'ri keldi men tog' oralab hiyla ichkariga kirib borib do'lan devoniga yaqinlashib qolgan edim eh do'lan do'lan syan shanning bahaybat beli umrimning qanchadan qancha sahifalari u bilan bog'liq qatnov yo'limizning eng og'ir eng xavfli qismi ham shu yer edi yo'l ilonisi bo'lib goh u yoqqa buriladi goh bu yoqqa charxpalakda uchgandek tobora qiyalab yuqoriga ko'tarilib bulutlarni g'ildirak bilan yanchib o'tayotgandek bo'lasan goh seni o'tirg'ichga siqib orqaga jipslab qo'yadi goh yo'lga yopishganingcha mashina seni pastga olib qochadi buning ustiga quturgan tuyadek havosini aytmaysanmi yozmi qishmi do'landa baribir bir zumda do'lmi yomg'irmi savalab ketadi yoki bo'lmasa shunaqayam qor bo'roni turib beradiki bir qadam naridagi narsani ham ko'ra olmaysan mana shunday bizning oq sochli do'lan ammo biz tiyanshalliklar unga ko'nikib qolganmiz ko'pincha tunda qatnardik men bularni hozir hikoya qilib beryapman u yerdan qatnab yurgan paytlarda esa bu haqda o'ylashga ham vaqting bo'lmasdi do'lan yaqinidagi daralardan birida yuk mashinasiga quvib yetib oldim bu gaz 51 mashinasi ekanligi aniq yodimda to'g'rirog'i quvib yetganim yo'q uning o'zi to'xtab turgan ekan ikki kishi motorini tekshirish bilan ovora edi ulardan biri yo'l o'rtasiga bamaylixotir chiqdida qo'lini ko'tardi yo'lni to'sib qo'ymaslik uchun ulardan o'tibroq to'xtadim oldimga jiqqi ho'l brezent plash kiygan boshiga kapushon yopingan kishi keldi yoshi qirqlarga borib qolgan qo'ng'ir mo'ylovi soldatchasiga cho'tkasimon qilib qirilgan qovog'i soliqroq ko'zlari esa muloyim tikilardi yo'l uchastkasiga eltib qo'y yigit dedi u menga motor ishlamay qoldi traktor keltiramiz qaysi uchastkaga deb so'radim chunki yo'l tuzatish uchastkalari ko'p edi bunday uchastkalar deyarli har o'n besh yigirma kilometrda bo'lardi do'landagi meteo stansiyaga yetmasdan biroz beriroq taksiga meteo stansiya dovonning eng baland yerida yo'l tuzatish uchastkasi esa yetti kilometrlar chamasi pastda yo'ldan sal chetroqda burilishda joylashgan edi o'tiring dedim olib borib qo'yaman balki o'zimiz biror ilojini toparmiz deb kabinadan chiqdim ular traktor deb to kech kirguncha sarson bo'lmasin uchun bir amallab yordam bergim keldi yo'l satuvchilarga azbiroyi hurmatim tufayli shunday qilgim kelardi axir ular albatta biz uchun zahmat chekyaptilarda nima ham qila olarding olov olmayotibdi dedi shofyor ochiq turgan kapotni bekitarkan ma'yuslik bilan bechora sovuq yeb junjikib ko'karib ketibdi bu yerlik shofyorlardan emasligi ko'rinib turibdi poytaxtdan kelayotgan bo'lsa kerak u dovdirab atrofga alangladi ular uchastkaga frunzedan nimadir olib kelishayotgan edi nima qilish kerak miyamga bir qiziq fikr kelib qoldi avval dovonga bir qarab qo'ydim u yoqda havoning avzoyi buzuq bulutlar pastlab suzardi nihoyat bir qarorga keldim o'ylagan fikrim juda zo'r bo'lmasa ham men uchun o'sha paytda g'oyat katta revolyutsion voqea bo'lib ko'ringan edi tormozing joyidami deb so'radim shofyordan ana xolos tormozsiz yurib bo'ladimi motor ishlamayapti deyapmanku senga trosing bormi xo'sh bo'lsachi bu yoqqa keltir mashinamga ula ikkalasi ham joylaridan jilmay ishonqiramagandek menga tikilib turishardi nima balo aqlingdan ozdingmi dedi shofyor sekingina xarakterim shunaqa bilmadim bu yaxshimi yomonmi biroq bundan qat'iy nazar miyamga bir fikr keldimi bo'ldi kuyib yonib ketsam ham baribir uni amalga oshirmaguncha qo'ymayman men shofyorga yalinib yolvora boshladim jon do'stim kel ulay qolaylik xudo ursin yetkazib qo'yaman qo'ysangchi deb qo'l siltadi u nima bu yerda shatakka olish mumkin emasligini bilmaysanmi buni o'ylamay ham qo'ya qol bor yo'qol yo'lingdan qolma u go'yo eng muhim va eng katta iltimosimni rad qilgandek shunaqayam alam qildiki ki menga eh eshak qo'rqoq deb mashinamga qarab yurdim qani yuring ketdik deb chaqirdim o'ylovli kishini keyinroq bilsam u yo'l sotadigan ustalardan ekan turatur deb to'xtatdi meni yo'l tuzatuvchi va yuzimga bir tikildi da shofyorga qarab trosni keltir dedi ukalovlab qolib o'zingiz javob berasiz dedi yo'l tuzatuvchiga mashina sizning ixtiyoringizda boytemir aka hammamiz javobgarmiz dedi u qisqa qilib menga bu gap yoqib qoldi bunday kishilarga tezda hurmating ortadi biz haligi mashinani shatakka olib yo'lga tushdik dastlab trosgina yurib boraverdik so'ngra do'langa yaqinlashaverganimiz sari yo'l ham tobora yuqoriga toqqa tomon ko'tarilib goh yonbag'irlar bo'ylab goh tik qiyalik bo'ylab pastlab borardi yurish qiyinlashdi motor ingrab quloq ostiga faqat govullagan ovozgina eshitilardi yo'q qanchalik nolish qilib ingrama baribir bor quvvatingni ishga solaman do'landa yurish qanchalik mushkul bo'lmasin baribir mashinalarda ozmi ko'pmi ortiqcha quvvat saqlanib qolishini ilgaridan payqab yurardim yo'lning yomonligini nazarga olib hamma vaqt normadagi yukining yetmish foizini yuklashar edi ko'rsatma shunday edi lekin o'sha payt men bu haqda o'ylamagandim albatta o'ylab o'tirishning vaqti ham emasdida kurash oldidan sportchilarda g'alabaga zo'r ishonch kuchi paydo bo'lganidek menda ham hozir xuddi shuningdek mo'jizakor kuch jo'sh urardi o'ylagan fikrimni sinab ko'rish maqsadga erishish mashinani manzilga yetkazishda ularga yordamlashishdan bo'lak maqsadni ko'zlamasdim ammo buni amalga oshirish oson ish emas ekan ostimdagi mashina qalt qalt titrab zo'riqib so'nggi kuchlarini sarflamoqda edi nam havo kabina oynalariga urilib uni xiralashtirar tozalov cho'tkasi zo'r artib ulgurardi qayoqdandir bulutlar yopirilib kelib naq g'ildiraklar ostiga o'rmalashib yo'l uzra suza boshladi yo'l ham muyulishlarday tikka ko'tarilib keskin burilib ketardi qayoqdagi ishni boshlab qo'yganim uchun o'zimni o'zim koyiy boshladim odamlarga shikast yetkazib qo'ymasam edi mashinadan ko'ra o'zim ko'proq qiynalib ketdim ust boshimni shapka fufayka kamzul to'rt ko'ylagimni hammasini yechib tashladim birgina ko'ylakda o'tiribmanu hamma yog'imdan xuddi hammomda o'tirgandek buh' ko'tarilardi hazil shatakdagi mashinaning o'zi qanchayu ustiga ustak yana ozmuncha yuki bormi yaxshiyamki temir zinada turgandi menga ovoz bilan orqadagiga imo ishora qilib harakatni boshqarib borardi qing'ir qiyshiq past baland yo'llar bo'ylab tirmashib o'rmalab borarkanmiz hoynahoy xay falokatdan o'zini saqlab qolish uchun sabr toqati chidamay oxiri sakrab tushib qolsa kerak deb o'ylagan edim aksincha u qimir ham etmadi tog' tepasiga qo'ngan burgutdek mahkam o'rnashib olib kabinaga yopishib turardi unga qaradim yuzlari go'yo toshdan yo'nilgandek osoyishta suv tomchilari betlaridan mo'ylovidan sirqib tushib ko'ngli yengil tortayotganday edi biz yana bir katta qiyalikdan ossak marraga yetardik shu payt boytemir derazaga engashib ehtiyot bo'l oldingda mashina kelyapti o'ngroq ol dedi men mashinani o'ngroqqa oldim tog' tepasidan yuk mashinasi tushib kelayotgan edi jontoyniki endi tamom xavfsizlik injeneri rosa boplaydigan bo'ldi jontoy chaqib beradi u borgan sari yaqinlashib kelmoqda edi rulga yopishib olgan xo'mraygancha pastga tomon tushib kelardi biz yonma yon kelib qoldik kabina derazalari ro'baro kelganda jontoy o'zini orqaga oldi va mallarang tulki tumoqli boshini tanomus tebratib qo'ydi hey iblis tiling qichigan bo'lsa og'zingga siqquncha gapiraver deb o'yladim ichimda tepalikka ham chiqib oldik yo'l pastga tomon juda qiyalab ketardi dovondagi ana shu so'nggi marrani ham qo'lga kiritsak yo'l tuzatish uchastka hovlisiga burilamiz mashinani o'sha tomonga burdim har holda sudrab olib keldimku motorni o'chirdim qulog'imga hech narsa kirmasdi qulog'im bitib qolibdi nazarimda men emas balki butun borliq chuqur uyquga cho'mgandek bo'ldi churq etgan ovoz yo'q boytemir yerga sakrab tushgandagina qulog'im eshita işte boshladi kabinadan arang sudralib chiqdim va shu zahotiyoq zinaga o'tirib qoldim nafasim qisilardi madordan ketgan edim buning ustiga davonning havosi siyrak edi boytemir yugurib keldi da yelkamga fufaykani tashlab boshimga shapkani bostirib kiyg'izdi narigi mashinadan rangi oqarib dami ichiga tushib ketgan haligi shofyor ham sekingina oqsoqlanib kelaverdi u oldimda cho'qqayib o'tirdi da sigareta uzatdi qo'llarim qaltirab sigaretani oldim hammamiz chekib olganimizdan so'ng o'zimizga keldik menda yana o'sha la'nati yovvoyi kuch jo'sh urib ketdi he qalay dedim men ko'rdingmi shofyorning yelkasiga bir tushirgandim u o'tirib qoldi so'ng uchovimiz ham o'rnimizdan sakrab turdikda bir birimizning orqamizga yelkamizga tushira ketdik o'zimiz esa qahqahlab kulib allanimalar deb quvonch bilan qichqirib baqirishib to'polon ko'tardik nihoyat tinchlanib yana cheka boshladik men kiyimlarimni kiyib soatimga qaradimu ketishim kerakligi lop etib esimga tushib qoldi xo'p men borayin dedim boytemirning qovog'i osildi yo'q uyga kiramiz mehmonimiz bo'lasan dedi mening esa biron daqiqa ham vaqtim yo'q edi rahmat deb minnatdorchilik bildirdim ilojim yo'q uyimga kirib o'tmoqchiman xotinim kutib o'tirgandir qola qolsang nima bo'lardi bir shishani qoqib tashlardik dedi ko'ndirmoqchi bo'lib yangi do'stim shofyor yigit qo'y zo'rlama deb uning so'zini bo'ldi boytemir xotini kutayotgan ekan isming nima seni ilyos mayli boraver ilyos rahmat senga bizni qutqarganing uchun boytemir mashina zinasida turib meni toyolgacha kuzatib qo'ydi u indamay qo'limni qisdida mashinadan sakrab tushib qoldi tog' tepasiga ko'tarilayotib kabinadan boshimni chiqarib qaradim boytemir hamon yo'lda turardi qo'lida shapkasini g'ijimlab kallasini quyi solgancha alla nimalar haqida o'ylardi bor gap shu şu, ana shunday qilib biz ajrashdik ammo o'sha kecha tuni bilan qiynalib chiqdim shamollab qolgan ekanman uyga kelganimda hech narsani sezmagan edim tezda ovqatlanib oldim asalga voqeani batafsil gapirib o'tirmadim lekin yo'lda odamlarga yordamlashganim uchun kechikib qolganimni aytdim xolos men o'z hayotimni qaylig'imdan yashirmasdim ammo menimcha bunday narsalarning hammasini aytaverish ham zarur emas edi busiz ham mendan doim xavotir olib o'tirardi bundan tashqari men bunday yi nojo'ya ishlarni takrorlash niyatida ham emas edim hayotimda bunday voqea bir bo'ldi davom bilan kuch sinashib ko'rdim bas ehtimol yo'ldan og'rib qaytmaganimda uni ertasigayoq unutgan bo'lar edim uyga bir amallab yetib keldimu holdan toyib yiqildim nima bo'ldi qanday bo'ldi bilmayman ha deb alahladim go'yo mashinani shatakka olib do'landa kelayotgandek bo'laverdim kuchli qor bo'roni yuzimga urilar nafas ololmay qiynalardim baranka xuddi paxtadan yasalgandek aylantirsam qo'llarimga yopishib qolardi oldinda esa cheki chegarasi yo'q dovon mashina radiatori tinmay guvullab ko'kka qarab tirmashib borar va yana balandlikdan pastga tomon shuvullab tushib ketar edi aftidan bu kasallik davoni bo'lsa kerak uni men uchinchi kuni yengib yengil torta boshladim yana ikki kun yotdim o'zimni yaxshi his etardim o'rnimdan turmoqchi ham bo'ldim ammo asal hech ko'nmadi to'shakda yana ikki kun yotishga majbur qildi unga qararkanman hayratda qoldim men kasal bo'ldimmi yoki umi shunchalik qiynalib tashvish tortibdiki kishi tanib bo'lmaydi ko'zlarining osti ko'kimtir xalqa xalqa bo'lib ozib ketibdi qattiqroq puflasang yiqilib ketadigandek uning ustiga qo'lida bolasi yo'q bunaqasi ketmaydi degan qarorga keldim taltayib yotishga haqqim yo'q u dam olishi kerak o'rnimdan turib kiyina boshladim asal deb chaqirdim sekin o'g'ilcham uxlab yotardi qo'shnilar bilan gaplashib ko'r ko'nishsa samatni qoldirib kinoga borib kelamiz u karavat yoniga chopib keldi da meni yana yotqizib qo'ydi xuddi birinchi marta ko'rayotgandek mendan ko'zini uzmasdi ko'z yoshlarini tutishga urinardiyu ammo ular kipriklari ostida yiltirab lablari titrardi asal ko'ksimga yuzini qo'yib yig'lab yubordi senga nima bo'ldi asal nima bo'ldi deb dovdirab qoldim men sizning sog'ayib ketganingizdan o'zimda yo'q xursandman o'zim ham xursandman ammo yig'lashning nima keragi bor sal mazam qochibdi da qaytaga uyda sen bilan bir necha kun birga bo'ldim samat bilan ham o'ynab xumordan chiqdik o'g'limning allaqachon emaklay boshlagan endi esa yurishga shalinayotgan eng yaxshi eng shirin shirinchoqlari edi rostini aytsam yana bir shunday kasal bo'lsam qaniydi dedim hazillashib qo'ysangizchi shunaqa gapni keragi yo'q deb jerkib berdi asal shu payt kravatchida uxlab yotgan o'g'ilcham uyg'onib qoldi asal uni ko'tarib keldi uchiramiz kravatda g'anab to'polon qilib hazillashdik sameta esa ayiqchadek u yoq bu yoqqa o'rmalab bizni tepkilar edi mana ko'ryapsanmi ma? qanday de yaxshi dedim unga sen bo'lsang tura tur hali yaqinda ota onangning oldiga ovulga boramiz qani gunohimizni kechirmay ko'rishsinchi sabanni ko'riboq zavqlanib ketib hammasini unutib yuborishadi ha ovulga kechirim so'rab borish niyatida edik ammo avvalo otpuska olish so'ngra asalning ota onasidan tortib barcha qarindosh urug'larigacha sovg'a salomlar tayyorlash lozim edi u yoqqa quruqdan quruq borishni istamas edim bu borada qish ham kirib qoldi tyan qishi qattiq bo'ladi kuchli dovul qor bo'ronlari va tog'dan qor ko'chish hodisalari tez tez bo'lib turardi bunday paytlarda shafyorlarga tashvish yana ortardi yo'l sotuvchilarga esa yana ham qiyinroq bo'lardi ular tog'lardan ko'chib turadigan qor <laughs> uyumlariga qarshi kurash olib borar va qor <laughs> o'pirilib tushishi mumkin bo'lgan xavfli yerlarni oldindanoq portlatishib darhol yo'lni tozalab qo'yishar edi to'g'ri o'sha yilgi qish biroz tinchroq o'tgan edi yoki menga shunday ko'ringandir chunki shunchalik ko'p ediki uncha muncha narsalarga e'tibor bermasdik o'sha yili bizning avtobazaga kutilmaganda katta qo'shimcha topshiriq berishdi aniqrog'i bunday katta topshiriqni olishga biz shofyorlar o'zimiz sababchi bo'lib qoldik shaxsan men uning tashabbuskori edim men bunga hozir ham afsuslanmayman va ma'qul ish qilganman deb hisoblayman ammo nazarimda mening barcha musibatlarim xuddi shundan boshlangandek tuyuladi voqea bunday bo'lgan edi bir kuni kechqurun avtobazaga qaytib kelayotgan edim asal mendan alibek jonturinning xotiniga kichik bir tuguncha berib yubordi men mashinani ularning uyi tomon urib signal berdim alibekning xotini chiqdi unga haligi tugunchani berayotib alibek uydami deb so'radim yo'q hali kelganicha yo'q qayoqda u yo'ldami yo'g'a bugun yo'lga chiqqani yo'q keyinroq borarmish nimagadir u yoqdan bu yoqqa zo'r yugurib yuribdi aytishicha xitoylik ishchilar avtobazaga telegramma yuborishgan emish u yoqda nima gap bo'libdi zavod uchun asbob uskunalarni tezroq yetkazib berishni iltimos qilishibdi qanaqa asbob uskuna sinzanda qurilayotgan qishloq xo'jalik mashinalari zavodi uchunmi bilmadim ilyos o'zing eshitib qolarsan hozir alibek qayerda ekan qayerda bo'lardi yuk tushirish stansiyasidada hamma o'sha yerda eshalonlar kelganmish men ham mashinani o'sha yoqqa tomon haydadim nima gap o'zi aniqlab olay dedimda de. mana yetib ham keldim bizning yuk tushirish stansiyamiz darada ko'ldan sal berida joylashgan bo'lib temir yo'lning so'nggi stansiyasi edi u yerda g'alaqovur g'ira shira qorong'i hech narsani payqab bo'lmasdi dara tomondan esayotgan kuchli shamol simyog'ochlardagi chiroqlarni tebratar shuvillab shipallarni yalab o'tardi vagonlarni bir biriga tirkab yurgan parovozlar u yoqdan bu yoqqa qatnab turardi eng chekkadagi yo'lda turgan kran yegaklari ko'tarilib tebranganicha vagonlardagi sim va tunuka tasmachalar bilan tang'ib mixlab tashlangan yashiklarni tushirayotgan edi yanglishmabman bu sinzandagi mashinasozlik zavodiga yuboriladigan tranzit yuklar edi u yerda yirik inshoot qurilayotgandi avvallari ham biz u yoqqa ba'zi asbob uskunalarni olib borgan edik avtobazamiz mashinalardan talayginasi shu yerda ekan biroq hali ularning birontasi ham yuqortmay turardi hamma shofyorlar nimanidir kutishayotganda edi ular kabinalarda mashina zinalarida o'tirishardi ba'zilar shamoldan panalab yashiklarga suyanib olishgandi men ular bilan salomlashdim biron kimsa menga e'tibor ham bermadi papiroslarini tutatishib sukut saqlab turishardi chetroqda o'tirgan alibekni ko'rib qoldim uning oldiga bordim salom alibek salom nima qilyapsizlar telegramma olibsizlarmi ha zavodni muddatdan ilgari ishga tushirishmoqchi xo'sh nima bo'pti endi gap bizda qoldi rostdanmi ko'ryapsanmi butun yo'l yoqalari yukka to'lib yotibdi hali yana keladi bularni qachon tashib ulguramiz bu haqda o'ylayapsanmi odamlar bizga ishonib u yoqda kutishmoqda ularga har bir kun g'animat sen bularni nega menga gapirayapsan mening bu ishlarga nima daxlim bor nima daxlim bor bu nima deganing yo boshqa mamlakatdan kelganmisan yoki bizga naqadar muhim ish topshirilganini tushunmayapsanmi azbiroy xuda aqldan ozibsan deb ajablanib o'zimni chetga oldim shu payt yashiklar orqasidan ovozlar eshitilib qoldi avtobazamiz boshlig'i omonjo'lov ko'rindi u kamzulining etagi bilan shamolni to'sib pana qilib papiros tutatdida so'ngra indamay hammamizga bir bir nazar tashlab chiqdi gap mana bunday o'rtoqlar dedi u ministrlikka telefon qilib ko'raman balki yordam berishar ammo bunga orqa qilish kerak emas nima qilish kerakligini hozircha o'zim ham bilmay turibman buni uddalash qiyin o'rtoq omonjo'lov dedi kimdir yuklar juda og'ir qo'pol ortishga ham joylashtirishga ham noqulay kuzovga ikki uchtadan ortig'i sig'maydi mobodo kechayu kunduz ishlaganimizda ham xudoga shukur ko'klamgacha yetadigan ish bor hamma gap shundada dedi omonjo'lov ammo ilojini topishimiz kerak xo'p hozircha uy uyimizga tarqalaylik sizlar ham o'zlaringizcha o'ylab ko'ring u gazikka o'tirib jo'nab ketdi shofyorlardan birontasi ham joyidan qo'zg'almadi ular negadir shoshilmasdilar qorong'i burchakda o'tirgan allaqanday kishi hech kimga murojaat qilmay o'zicha do'rillab gapirdi bo'lmog' urish ikki oyoqni bir etakka tiqib bo'lmaydi bu haqda ilgariroq o'ylash kerak edi deb o'rnidan turib papiros qoldig'ini o'chirdi da mashinasi tomon ketdi uni boshqa shafyorlar quvvatladi bizda doim shu ahvol ish qistalang keldimi bo'ldi qutqaringlar jon og'aynilar deb darhol shofyorlarga osilishgan osilishgan odamlar unga o'shqirib berishdi bu xalqaro ishku ismoil sen bo'lsang bozorchi shallaq xotinlarga o'xshab vaysaqlaysana men munozara tortishuvlarga qo'shilmay turardim ammo birdan miyamga bir fikr kirib qoldi dovonda mashinani qanday shatakka olganim yodimga tushdi chidab tura olmadim da har vaqtdagidek qizishib ketib o'ylab o'tirishning nima keragi bor deb o'rtaga otilib chiqdim mashinalarga pritsep ulash kerak hech kim qimir etmasdi ba'zilar hatto menga qayrilib ham qaramadi bunday fikrni faqat telbalargina aytishi mumkin edi jontoy sekingina hushtek chalib qo'ydi ko'rdinglarmi men uning ovozidan tanidim turgan yerimda har tomonga alanglayman bo'lgan ishni birma bir so'zlab yurgim kelyapti ammo qandaydir so'loqmonday yigit yashik ustidan tushib qo'lqopini yonidagi sherigiga berdi da oldimga yaqin kelib yoqamdan ushlab o'zi tomon tortib qani uf dechi dedi uf deb pufladim men kayfi yo'q dedi u yoqamni bo'shatarkan hayron bo'lib bo'lmasa jinni minni bo'lgandir da de? dedi haligi yigitning sherigi uni quvvatlagandek va ikkalasi ham mashinalarga o'tirishib şey, jo'nab ketishdi boshqalar de ham ketishga hozirlanib o'rninlaridan jimgina qo'zg'alishdi hech qachon bunchalik kulgi bunchalik mulzam bo'lmagan edim yer yorilmadiyu yerga kirmadim to'xtanglar qayoqqa ketyapsizlar deb shofyorlar orasida alanglab u yoqdan bu yoqqa yugura boshladim men hazil qilayotganim yo'q haqiqatdan ham pritseplar ulash mumkin keksa oqsoqol shofyorlardan biri jahli chiqib oldimga keldida men bu yerda shofyorlik qila boshlagan paytlarimda sen hali ishtonchayn yurgan go'dak eding siyan shan maydoni emas senga juda rahmim kelyapti xalq o'rtasida masxarabozlik qilma dedi odamlar meni masxara qilishib mashinalarga tarqata boshladilar shunda men butun stansiyani boshimga ko'tarib baqirdim sizlar shofyor emas xotin chalishlarsiz buni bekor qilgan ekanman boshimga balo orttirib oldim hamma to'xtab baravariga menga qarab yopirilib kela boshladi nima deding ablah ko'pchilikning hayoti bilan o'ynashmoqchimisan novator mukofot olmoqchi deb shovqin soldi jontoy g'alag'ovur zo'rayib ketdi odamlar meni iskanjaga olib yashiklarga qisib qo'yishdi masxara qilyapsanmi hali sol tumshug'iga mishig'ingni artib olsangchi do'pposlab dabdala qilib tashlashsa kerak deb o'ylab yerdagi yotgan taxtani qo'limga oldim qani chetroq tur yo'l ber deb hushtak chalib kimdir hammani itarib surib kela boshladi bu alibek edi de. jim deb baqirdi u sen ilyos tushuntirib gapir tezroq so'zlay qol ey nimani gapiraman dedim men nafasim bo'g'zimga tiqilib chunki hali og'iz ochishga ulgurmasdanoq yulib tortqilashib tugmamdan birontasini ham qoldirishmay uzib yuborishgandi men dovonda bir mashinani yuki bilan shatakka olib yo'l sotuvchilar uchastkasigacha olib borib qo'yganman bor gap shu yigitlar ishonmagandek jim bo'lib qolishdi xo'sh torta oldingmi deb so'radi kimdir shubhalanib ha butun do'landan to uchastka hovlisigacha tortib bordim ho juda zo'rku dedi kimdir ajablanib o'zicha valdirayaptida deb e'tiroz bildirdi ikkinchi biri faqat muttahamlargina valdiraydi buni jontoy ham ko'rgan ho'y jontoy qayoqdasan ayt qanday uchrashganimiz esingdami ammo jontoyning ovozi chiqmasdi u yer yorilib yerga kirib ketganday g'oyib bo'ldi qoldi u ablahdan nafratlanib yurganim bejiz emas edi hozir buni o'ylab turadigan vaqt emasdi odamlar bahslashib ketdi meni quvvatlagan odamlar ham bo'lishdi biroq qandaydir bir shakkok chiqib birdaniga ularni fikrlaridan qaytardi qo'ydi bekorchi gap sochishning nima keragi bor deya to'ng'illay boshladi u birov bir ishni bir marta qilsa qilibdida bunday hodisalar ozmi biz yosh bola emasmiz trassamizda pritseplar ulab yurish man etilgan bunga hech kim ruxsat ham bermaydi mehnat xavfsizligi injenerlariga shunday deb ko'rchi nima derkan shunaqayam boplasinki dodingni xudoga aytgin sizlarni deb javobgarlikka tortilishni xohlamasa kerak gapning o'g'il bolasi shu e qo'ysangchi deb gapga aralashdi boshqa birov ruxsat bermaydi deganing nimasi mana ivan stepanovich o'ttizinchi yillarda полutora mashinada dovonni birinchi bo'lib ochgan unga ham hech kim ruxsat bermagan edi o'z bilganicha qilgandi bu ishni mana o'zi hali o'lganicha yo'q ha darvoqa shunday bo'lgan edi deb tasdiqladi ivan stepanovich ammo hozir shubhalanib turibman axir bu yerdan hatto yozda ham hech kim pritsep bilan o'tgan emas hozir esa qish shu paytgacha indamay o'tirgan alibey gapga aralashdi yetar shuncha tortishganimiz ilyosning taklifi hali sinab ko'rilmagan narsa bo'lsa ham o'ylab ko'rish kerak lekin sen aytgancha emas ilyos pritsepni ulaymizu ketavermaymiz bunday qilish yaramaydi oldin bunga hozirlik ko'rish hammasini jiddiy o'ylab chiqish maslahatlashish va sinab ko'rish kerak quruq so'z bilan hech narsani isbotlay olmaysan isbotlayman dedim men unga sizlar o'ylab fol ochib bo'lguningizcha men isbotlab beraman ana o'shanda ishonch hosil qilasizlar deb burilib mashina tomon yurdim va avtobazaga jo'nab ketdim har kimning o'z xulqi fe'l atvori bor ularni boshqarib turish kerak albatta biroq bunga hamma vaqt ham muyassal bo'lavermaydi kishi rul boshqarib borayotgan <laughs> bo'lsam ham na ostimdagi mashinani na yo'lni his etardim dard alam xafagarchilik va asabiylik butun vujudimni egallab olgandi boyagi so'zlar borgan <laughs> sari izzat nafsimga qattiq tegib yurakni o'rtab tutaqtirayotgan edi yo'q men sizlarga isbotlab berganim bo'lsin odamning so'ziga ishonish kerakligini isbotlab beraman uning ustidan kulish qandayligini ko'rsatib qo'yay ehtiyotkorlik bilan orqa oldingga qarab ish ko'rish qanaqa bo'lishini bir isbotlab beray alibekka ham qoyilman o'ylab ko'rish tayyorlanish sinab ko'rish kerakmish u hamisha shunaqa aqlli ehtiyotkor ammo men uchun bular bir pul men bu ishni xamirdan qil sug'urgandek bajarib kimligimni ko'rsatib qo'yaman mashinani garajga qo'yganimdan keyin ham uning atrofida ancha vaqtgacha o'ralashib yurdim sirtdan qaraganda tinchlanib qolganga o'xshasam ham ko'nglim bezovta edi men faqat bir narsa haqida o'zimning haq ekanligimni qanday qilib ertagayoq isbotlasam ekan deb o'ylardim fikrimni isbotlash so'zlab berish uchun boshliqlar oldiga borishni ularning e'tirozlarini tinglashni endi xohlamas edim yo'l bitta pritsep bilan dovonga qarab jo'nash men buni qanday bo'lmasin bajarishim kerak edi ammo pritsepni menga kim beradi uni avtobazadan tyan shan yo'liga olib chiqishga kim ruxsat etadi shunday u xayollar bilan garajdan chiqib hovli bo'ylab sekin yura boshladim kech kirib qolgan edi faqat dispetcher xonada chiroq yonib turardi men to'xtab qoldim e dispetcherchi dispetcher hammasini to'g'irilab berishi mumkinku hamma ish uning qo'lida men dispetcherxonaga tomon <imitation> shoshildim chamamda bugun Xadicha navbatchilik qilayotgan bo'lsa kerak shunday bo'lsa yana ham yaxshi u mening iltimosimni rad etmaydi rad etishi ham mumkin emas rad etgan taqdirda ham axir men jinoyat qilmoqchi emasman-ku. aksincha u hamma uchun foydali hamma uchun muhim bo'lgan ishni amalga oshirishda menga yordam beradi xolos dispetcher xonaga yaqinlashar ekanman <imitation> anchadan beri ilgarilaridek eshikdan to'g'ri kirib bormayotganligim va tuynukcha orqali murojaat qilayotganligim esimga tushib ikkilanib qoldim shu payt eshik ochildi ostonada hadicha turardi sening oldingga kelayotgan edim hadicha yaxshiyamki shu yerda ekansan men ketayapman xo'p yur uyinggacha kuzatib qo'yaman hadicha taajjublanib menga shubhalanib qaradida jilmayib ketdik dedi biz tashqariga chiqib ko'cha bo'ylab keta boshladik ko'cha zim ziyo qorong'i edi ko'l tomondan to'lqinlarning shovqinlagani eshitilib turar izg'irin shamol esardi hadicha qo'ltig'imdan ushlab sovuq shabadadan panalab pinjimga tiqila boshladi sovuq qotyapsanmi deb so'radim sen bilan birga bo'lsam sovuq qotmayman dedi u hadicha yana bir nima demoqchi bo'lib og'iz juftladi yu biroq jim qolib yana kiftimga ishqalana boshladi bunga qadar hayajonlanib turgan edim endi bo'lsa negadir tinchlanib o'zimni erkin seza boshladim ertaga qay mahal navbatchilik qilasan hadicha ikkinchi smenada senda bir ishim bor juda muhim bari senga bog'liq yo'lda unga hammasini aytib berdim avvaliga gapimga quloq solgisi ham kelmadi biroq men uni hamon ishontirishga intilardim chiroq ostida muyilishda to'xtadik hadicha bir qarorga kelolmay turardi e ilyos dedi u tashvish bilan ko'zimga boqib bekor shunday qilyapsan ammo men nima desam ham uning bajarishini tushunib turardim uning qo'ltig'idan ushlab bekorga emas menga ishonaver hammasi joyida bo'ladi xo'sh kelishdikmi dedim u xo'rsinib qo'ydi sen aytganingdan keyin nima ham qila olardim dedida xo'p degandek bosh qimirlatdi men beixtiyor uning yelkasidan quchoqlab oldim asli yigit bo'lib tug'ilishing kerak edi da hadicha xo'p ertagacha xayr deb qo'lini qattiq qisdim kechgacha hamma qog'ozlarni to'g'irlab qo'y xo'pmi namuncha shoshilmasang dedi u qo'limni bo'shatmay turib so'ngra birdan o'zgarib qoldi mayli boraver yotoqxonagami ha hadicha xayrli tung dedi u ertasiga bizda texnika ko'rigi bo'ldi avtobazadagi odamlar nafas <laughs> bo'la boshladi inspektorlar doim bemavir tiqilinch qilishadida nuqul biron narsadan ayb topib akt tuzishgan tuzishgan qanchalik dahmaza qanchalik tashvish ammo ularning o'zlari esa juda og'ir sovuqqon odamlar planga muvofiq avtobazani texnika ko'rigidan o'tkazishlari kerak edi shunga ko'ra ular xotir o'z ishlarini bajarayotgan edilar o'z mashinamdan ko'nglim to'q edi ammo remoнт qilayotgan kishidek o'zimni chetga tortib turaverdim hadicha navbatchilikka o'tguncha vaqtni cho'zib turish kerak edi hech kim men bilan gaplashmas hech kim kechagi hodisani eslatmas edi odamlar buni xayoliga ham keltirimasdi hamma texnik ko'rikdan tezroq o'tib yo'lga tushishga va bekor ketgan vaqtning hissasini chiqarishga oshiqardi ammo baribir ko'nglimdagi dog' yoddan ko'tarilmasdi texnika ko'rigidan tushdan keyin o'tdim inspektorlar ham ketishdi Hamma hammayoq bo'shab huvullab qolgan edi hovlining ichkarisida ochiq havoda priseplar turardi ulardan ba'zan tekis yo'llarda ichki qatnovda foydalanilar edi men pritseplarga qanday borish qulayroq ekanini ko'zdan kechirib ulardan birini eng chetkisini mo'ljallab qo'ydim u oddiygina to'rt xildirakli aravaga o'xshardi uning hamma hikmati mana shu ammo shuni deb qanchalik hayajonga tushdim o'sha payt meni nima kutayotganini bilmas edim shuning uchun ham yaxshigina ovqatlanib biror soat bo'lsa ham muzg'ib olish maqsadida xotirjamgina yotoqxonaga ketdim yo'l juda xavfli edi baribir uxlay olmadim vaqtni ilondek to'lg'anib o'tkazdim qosh qoraya boshlagach avtobazaga bordim hadicha bo'lsa allaqachon kelib turgan ekan hamma narsa taxt edi men uni behuda tashvishlantirmaslik uchun ortiqcha takalluf qilib o'tirmasdan yo'llanmani oldimda garajga shoshildim yugurib u xayolimdan tamom endi bu yog'ini bir ko'rsatib qo'yay sizlarga degan fikrni o'tkazdim mashinani burdim va tislab borib pritsepga to'g'irladim so'ngra motorni sekin yurgizib qo'ydimda tevarak atrofni ko'zdan kechirish uchun kabinadan chiqdim biron kimsa ko'rinmaydi faqat remont ustaxonasidagi dastgohlarning taqir tuquriyu ko'l to'lqinlarining qirg'oqqa urilishidan ko'tarilgan shalob shulub ovozlari eshitilib turardi osmon sukunat ichida turgandek tutolsa ham bironta yulduz ko'rinmasdi yonimda motor sekin tirillab turardi mening yuragim ham gu'p gu'p urardi chekmoqchi bo'ldimu lekin papirosni shu zahotiyoq chetga otib tashladim keyin darvoza oldida meni qorovul to'xtatdi to'xta qayoqqa dedi u yuqortishga oqsoqol dedim men o'zimni beparvo ko'rsatishga urinib mana chiqishga propuska chol qog'ozga sinchiklab tikildiyu ammo fonus yorug'ida hech narsa o'qolmadi vaqtimni olma oqsoqol dedim sabrim chidamay ish qolib ketyapti yuk ortish tinchgina o'tdi yaxshigina yuk ham olindi kuzovga ham ikki pritsevga ham ikki bo'lak yuk olib yo'lga chiqdim va faqat shundan keyingina ko'nglim joyiga tushib cheka boshladim so'ngra mashinaga qulayroq o'tirib oldim da chiroqni yoqib to'la gaz berdim mashina chirog'idan taralayotgan yog'du atrofni qoplab olgan qorong'ulik chokini so'kib yorardi yo'l bo'm bo'sh edi mashinani eng yuqori tezlikka qo'yib haydashi mumkin edi orqada sharaqlab kelayotgan pritsep yengilgina va bir tekisda yelib borayotgan mashinaga deyarli xalal bermasdi to'g'ri burilishlarga kelganda mashina yo'l chekkasiga surilib ketardi va rulni boshqarish ham ancha qiyinlashar edi ammo bunga odatlanmaganlikdan keyinchalik ko'nikib ketarman deb o'ylardim do'lanni zabt etaman sinzanga ham boraman deb qichqirdim o'zimga o'zim va ot ustida enkayib chopib borayotgandek rul chambaragiga yopishib oldim yo'l ravon kelgan yerlardan iloji boricha tezroq haydab o'tish va tun yarmida do'langa hujum boshlash niyatida edim ba'zi vaqtlarda tezlikni mo'ljalimdagidan ham oshirib haydardim ammo tog' boshlangandan keyin sekinroq va ehtiyotkorlik bilan yurishga to'g'ri keldi bu matoning quvvati yetmasligidan emas albatta tepalikka chiqishga qaraganda pastlikka tushish ancha qiyin edi pritsep nishablikdan o'qdek g'izillab kelib mashinaga zarb bilan urilar va uning tinchgina tushishiga xalaqit berar edi har qadamda tormoz berib tezlikni kamaytirish va rulni ziyraklik bilan boshqarib turishga to'g'ri kelardi boshda o'zimni dadil tutdim uncha muncha narsaga e'tibor bermaslikka harakat qildim lekin borgan sari xavotirlanib asablarim buzila boshladi hali yo'lda yana qanchadan qancha tepalik va nishabliklar uchraydi bularni sanab chiqish hech kimning xayoliga kelgan shunday bo'lsada ruhimni tushirmadim bu yerda holdan toyishdan boshqa hech narsa ko'nglimga tahdid solmasdi hechqisi yo'q deb ovuntirdim o'zimni o'zim dovonga chiqish oldidan nafasimni rostlab olaman dovondan albatta oshib o'taman biroq men nega o'sha kuzda mashinani shatakka olganimdagiga qaraganda hozir ko'proq qiynalyapman deb o'ylab o'tirmadim do'lan tobora yaqinlashib kelmoqda chiroq nurlari qop qora tun qo'yniga cho'kkan ulkan daraning qoyalarini sipalab o'ta boshladi qonli qalpoqlarini bostirib kiyib olgan bu qoyalar yo'l ustida osilib turardi chiroq nurlarida pa'a pag'a qor parchalari yaltirab ko'rina boshladi yuqoridan shamol uchirib tushayotgan bo'lsa kerak dedim o'zimcha ammo qor parchalari kabina derazalariga yopishib erib pastga sirqib tushardi demak qor yog'ayapti u siyrak yog'ayotgan bo'lsa ham nam qor edi bunisiga balo bormidi dedim g'ijanib oyna tozalaydigan cho'tkalarni ishga soldim davonning dastlabki balandliklari boshlandi motor odatdagidek o'zining munli qo'shig'ini kuylay boshladi uning zo'riqi bir ohangda guvullashi qorong'ida o'rmalab borayotgan qo'ng'iz bolasini eslatardi nihoyat marraga yetib keldim endi oldinda pastga qarab qiyalab ketgan olis yo'l motor ovozi pasayib mashina quyiga qarab tusha boshladi mana endi u yon bu yonga qarab tebranib bormoqda men pritsepning orqada lapanglab yo'l yo'lakay mashinaga sharaqlab kelib urilayotganini sezib halqalarning tutashgan yeridan g'ijirlab chiqayotgan metall ovozlarini eshitib turardim bu g'ichirlash ovozi g'ashimni keltirib belimni bilaklarimni sirqiratib og'ritayotgandek bo'lardi g'ildiraklar tormozga itoat qilmay nomqor to'shamida sirg'alib boradi mashina sirg'alib bir silkinib ketgan edi ruli qo'limdan chiqib ketdida shaqir shuqur qilib yo'l bo'ylab qiyalab pastga tomon g'izillagancha tushib keta boshladi shunda men darhol rulni burib mashinani to'xtatdim bu yog'iga yurish amrima edi oyoq qo'limda jon qolmagandi mashina chirog'ini ham motorini ham o'chirdim tayoqdek qotib qolgan qo'llarim xuddi yasama qo'ldek pastga shalob etib tushdi men o'rintiq suyanchig'iga o'zimni tashlab toshdek qotib o'tirar va xirillab nafas olayotganimni o'zim ham eshitib turardim shu tahlidda bir necha minut o'tirib nafasimni rostlab oldimda papiros cheka boshladim chor atrofim qop qorong'i zimiston dahshatli sukunat faqat kabina teshikchalaridan shamol g'ovullab kirib turardi oldinda nimalar kutayotganini tasavvur qilishdan yuragim vahimaga tushardi bu yerdan yuqoriga qarab qiyalik bo'ylab baland past qing'ir qiyshiq yo'llar davom etardi bu motor va qo'llarning azobi bu tog' yonbag'rilari bo'ylab ilonizi yo'llar bilan yuqoriga tinimsiz o'rmalab chiqish demakdir oldinga yuqoriga orqaga yana ilgariga oldinga orqaga yana va yana ammo o'ylab o'tirishga vaqt yo'q qor gupullab urib turibdi motorni yurgizdim mashina qattiq o'kirib balandlik sari qo'zg'aldi tishimni tishimga qo'yib tinimsiz ravishda ilonzi yo'llarni asta sekin bosib o'taverdim nihoyat tepalikka ham chiqib oldim endi tik qiyamalik yo'l tuzatuvchilar uchastkasiga burilib ketadigan muyilishga qadar bir tekis nishablik undan keyin esa davonga so'nggi hujum boshlandi bir amalla pastga tushib oldim va to'rt kilometrcha cho'zilib yotgan to'g'ri yo'ldan mashinani yeldek uchirib borib yuqoriga ko'tarila boshladim mana u olg'a intilib tobora yuqorilashib bormoqda ammo boyagi tezlab kelayotgani ko'pga bormadi tezlik borgan sari pasaya bordi motorni ikkinchi so'ngra birinchi tezlikka qo'yib haydadim rulni mahkam ushlagancha o'zimni orqaga tashladim bulut parchalari orasidan yulduzlar mo'ralashib qarashardi mashina joyidan qimir etmas va uyog'ga tortolmasdi g'ildiraklar bir yerda g'irillab aylanib chetga suralardi men akseleratorni jon jahdim bilan bosdim qani yana yana ozgina qimtib yubor deb qichqirib yubordim cho'zib cho'zib ingrayotgan motor titrab qaltirab dirillay da birdaniga o'chdi qoldi mashina sekingina orqaga keta boshladi jon holatda tormoz berdim to'xtamadi pritsepi og'irligi bilan borgan sari tezroq sirg'alib pastga tomon g'ildirab tushaverdi nihoyat mashina qoyaga urilib taqqa to'xtadi hammayoq jimjit bo'lib qoldi kabina eshigini ochib tashqariga qaradim xuddi o'ylaganimdek padarga la'nat pritsep yo'l yoqasidagi ariqqa tushib ketgan edi endi uni hech qanday kuch bilan chiqarib bo'lmasdi o'zimni yo'qotib dovdiraganimcha yana motorni yurgizdim zo'r berib mashinani oldinga qarab hayday boshladim g'ildiraklar o'z o'rnidan qo'zg'almay g'irillab aylanardi mashina bor kuchi bilan ilgariga qarab intildi butun tanasi dirillab ketdiyu ammo joyidan siljimadi men mashinadan sakrab tushdimda pritsepga tomon chopib bordim uning g'ildiraklari ariqqa chuqur botib ketgan edi nima qilish kerak boshim qotib qolgan edi g'azab bilan pritsepga otildim uning g'ildiragini qo'llarim va butun gavdam bilan itara boshladim so'ngra kuzovning ostiga kirib boshim sirqirab og'rib ketguncha yirtqich hayvon singrari bo'kirib pritsepni yelkam bilan yo'lga surib chiqarishga urinib ko'rdim ammo qayoqda deysiz holdan toyib yo'lga yuz tuban yiqildim va qor aralash loyni quchoqlab alamimdan yig'lab yubordim keyin o'rnimdan turdimda gandiraklaganimcha mashina sinasiga kelib o'tirdim yiroqdan motorning govullagan ovozi eshitildi ikki chiroqcha balandlikdan pastdagi tekis yo'lga yog'du sochib tushayotgan edi bu shofyorning kimligini va yarim tunda taqdir uni qayoqqa va nima uchun haydayotganini bilmasdim ammo bu chiroqlar go'yo meni quvlab yetib ushlab oladigandek seskanib ketdim qaroqchi singari pritsep ilgagiga qarab yugurdim uni mashina bilan ulab turgan metal o'qni sug'urib olib chetga uloqtirdim va kabinaga irg'ib chiqib pritsepni ariqda qoldirganimcha mashinani yuqoriga qarab yeldek uchirib ketdim qandaydir tushuntirib bo'lmaydigan dahshatli qo'rquv taqib etardi meni orqamdan kelayotgan mashina nazarimda xuddi yuzma yuz quvib yetib kelayotgandek tuyulardi mashinani shunchalik tez haydardimki azbaroy yo'lni yod bilganimdan biron yerga urib ham olmadim agar ko'zlarimni bog'lab qo'yganlarida ham xuddi shunday qilgan bo'lardim tong otarda dovondagi bazaga yetib keldim nima qilayotganimni o'zim ham anglamay aqldan o'zgan kishiday eshikni musht bilan qoqa boshladim eshik lang ochildi asalga qaramay boshdan oyoq loyga belanganimcha uyga kirdim entikkanimcha allaqanday bir nam narsaning ustiga o'tirdim bu kursi ustiga uyib qo'yilgan kir uyumi ekan papiros olish uchun qo'limni cho'ntagimga tiqqan edim qo'limga mashina kalitlari ilindi men uni jahl ustida kuchim boricha chetga uloqtirdim va boshim shilq etib tushdi urib po'la qilib tashlangandek tinka madorim qulib shalpaygancha o'tirardim ko'zlarim polda stol yonida asal o'z og'irligini yalang oyoqlarning dam unisiga dam bunisiga solib turardi unga nima ham deya olardim asal polda yotgan kalitlarni olib stol ustiga qo'ydi yuvinib olasizmi kechqurun suv isitib qo'yganman dedi u sekingina men boshimni sekin ko'tardim sovuqqotgan asal nozikkina qo'llarini ko'ksiga qo'yib tungi ko'ylakda qarshimda turar edi uning qo'rquv bosgan ko'zlari tashvish va achinish bilan menga boqardi dovonda pritsepni ag'darib yubordim dedim begona tovush bilan qanaqa pritsep deb so'radi u tushunmasdan temirdan yasalgan yashil rangli nol ikki o'ttiz sakkiz nomerli qanaqa bo'lsa ham baribir bar emasmi deb qichqirdim jahl bilan o'g'irlab olgandim uni tushunasanmi o'g'irlab olgandim asal sekingina voy deb yubordida karavotga o'tirib qoldi nega nega bo'lardi uning hat deganda gapga tushunavermagani mening jig'imga tegardi davondan pritsep bilan o'tmoqchi edim tushundingmi o'z fikrimni amalda isbotlamoqchi edim mana endi uyim kuydi men yuzimni kaftlarim orasiga olgancha o'tirardim ikkalamizdan ham bir muncha vaqt sado chiqmadi asal shart shartt turdi da kiyina boshladi nega o'tiribsiz endi dedi u jiddiy qiyofada nima qilishim kerak deb g'o'ldiradim men avtobazaga qaytib boring qanday boraman pritsepsiza u yerda hammasini tushuntirib berasiz esingni yedingmi tars yorilib ketishimga sal qoldi xona bo'ylab u yoqdan bu yoqqa tez tez yura boshladim qaysi yuz bilan pritsepni u yerga sudrab boraman kechirasizlar meni xato qilib qo'ydim deymanmi oyoqlariga bosh urib yalinib yolvorgani boramanmi yo'q bormayman bilganlarini qilishsin hammasiga tupurdim mening baqiriq chaqirig'imdan kravatda yotgan o'g'ilcham uyg'onib ketdi yig'lab yubordi asal uni qo'liga olgan edi bola battarroq qichqira boshladi qo'rqoqsiz dedi asal sekingina lekin qat'iy qilib nima deya g'azabdan o'zimni tutolmay mush o'xtalgancha unga tashlandim qo'l ko'tarishga ko'tardimu ammo urushga jir'at etolmadim uning hayratlanib boqib turgan shahlo ko'zlari meni tang qoldirdi men uning chaqnab turgan ko'z qorachiqlarida o'zimning dahshatli va burishib turishib ketgan turqimni ko'rib turardim uni qo'pollik bilan bir chetga siltab yuborib eshik tomon shiddat bilan borib uni taraqlatib yopganimcha tashqariga chiqib ketdim tashqari allaqachon yorishib qolgan edi kunning yorishib ketgani menga qattiq ta'sir qildi kecha bo'lib o'tgan hamma qilmish qidirmishlarim menga yanada mudhish yanada xunuk bo'lib ko'rinar o'zimni bir umr tuzatib bo'lmaydigan xato qilib qo'ygandek his qilardim hozircha birgina najot yo'li bo'lib bu ham bo'lsa loqal mashinadagi yukni joyiga eltib qo'ymoq zarur edi u yog'iga nima qilishni bilmayman orqaga qaytishda uyga kirib o'tmadim asal bilan janjallashib qolganimdan emas usiz ham mulzam edim hech kimga ko'rinmaslikka va hech kimni ko'rmaslikka urinardim boshqalarni bilmaymanu bunday hollarda yolg'iz bo'lishni va boshimga tushgan tashvishni boshqalarga sezdirmaslikni istardim kimga keragi bor buning agar qo'lingdan kelsa hamma kulfatlaring ado bo'lguncha sabr toqat qil chida kechasi yo'lovchilar tunaydigan uyda tunab qoldim tuni bilan uxlolmay alahsirab chiqdim tushimda davondan qidirib uning dovondanqiemishman har tomonga zir yugurib pritsep qayoqqa g'oyib bo'ldi kim olib ketdi deb so'rab surishtirib yurganmishman men qaytayotganimda u haqiqatdan ham o'sha bexosiyat yerda turgan joyida yo'q edi faqat izlari bor edi qaytarib olib ketishibdi keyin bilsam pritsepni avtobazaga alibek sudrab kelgan ekan retsep orqasidan o'zim ham ertalab avtobazaga yetib keldim shu kunlar ichida qorayib ketibman kabina yoniga qadab qo'yilgan kuzatuv oynachasiga qarab o'zimni o'zim tanimay qoldim avtobazada hayot odatdagicha edi faqat mengina go'yo begona kishilardek mashinani darvoza tomon iymanibgina haydab kelib sekingina hovliga kirib bordim va mashinani garajdan nariroqda bir chekkada to'xtatdimda kabinadan chiqmay o'tiraverdim atrofga ko'z yugurtirib chiqdim odamlar ishlarini yig'ishtirib qo'yishib har tomondan menga qarab tikilib turishardi eh qani edi lip etib qayrilsangu boshing oqqan tomonga qochib qolsang biroq hech qayoqqa qochishning iloji yo'q edi kabinadan chiqishga to'g'ri keldi bor jasoratimni to'plab ho'lidan yurib dispetcher xona tomon yo'l oldim o'zimni xotirjam tutishga shahdam qadam tashlashga urinardim ammo aslida esa saf tortib turgan kishilar oldidan o'tayotgan gunohkor soldatdek yurib borardim hammaning meni xo'mrayib kuzatib turganini sezib turardim hech kim meni chaqirmadi ham men bilan salomlashmadi ham ularning o'rnida bo'lganimda ehtimol men ham shunday qilgan bo'lardim ostonaga qoqilib ketdim go'yo yuragim ham qoqilib ketganday bo'ldi eh hadicha haqida o'ylamabman uni sharmanda qildim endi nima deyman unga koridorda nafasimni rostlab peshonamdagi terni artdim boshimni ko'tarib u yoq bu yoqqa qarasam ro'paramda devoriy gazetamiz chaqmoq sahifasidagi plakat menga tikilib turardi uyat senga deb yirik harflar bilan yozib qo'yilgan so'zlar ostida tog' orasida qoldirib ketilgan pritsep tasvirlangan edi men teskari o'girildim yuzlarim shapaloq yegandek lovullab yonardi dispetcher xonaga kirdim hadicha telefonda nimanidir gaplashayotgan edi meni ko'rib gapidan to'xtab turibkan joyiga osib qo'ydi ma deb badbaxt yo'llanmani stolga otdim hadicha achingan qiyofada menga qaradi faqat shallaqlik qilib yig'lab yubormasa bo'lgani deb o'yladim hozir emas keyin bo'lak biror yerda deb yolvordim ichimda u ham meni tushundi hech narsa demadi shovqan ko'tarishdimi deb so'radim sekin hadicha bosh irg'ab qo'ydi hechqisi yo'q dedim g'ijinib uning ruhini ko'tarish uchun seni katta yo'ldan olishdi dedi u olishdi butunlaymi dedim kulimsiragan bo'lib butunlay olishmoqchi edilar remontga ammo yigitlarimiz sening yoningni olishdi hozircha ichki reyslarga o'tkazishdi boshliqqa uchra seni chaqirtirishgan edi bormayman mensiz o'zlari hal qilaverishsin pushaymon qilmayman men xonadan chiqdim boshimni quyi solgancha koridordan arang chiqib ketdim kimdir menga peshvoz kelardi men unga yo'l berib o'zimni chetga oldim bu alibek edi u moyga belangan qo'llarini ham artmay garajdan kelayotgan ekan men uning yonboshidan o'tib ketmoqchi edim ammo alibek yo'limni to'sdi yo'q shoshma deb meni burchakka qisdi ko'zlarimga tikilib g'azab bilan shivirladi xo'sh ishlar qalay azamat isbotladingmi it fe'lligingni ko'rsatding ishimiz jo'nashib ketsin dedimda deb po'ng'illadim men yolg'on nima yolg'on yolg'iz o'zing shuhrat qozonmoqchi bo'lding o'zing uchun tirishding biroq muhim ishni barbod qilding mana endi shulardan keyin ham pritsep bilan yurish mumkinligini isbotlab ko'rchi ahmoq shuhratparast ehtimol bu so'zlar mening o'rnimda boshqa odam bo'lganda aqlini yig'ib olishga majbur etarmidi ammo menga endi baribir edi o'z fikrimni hali ham isbotlab maqsadga erishishim mumkinmi mu, yo'qmi mu? bunga befarq qarardim agar men shu paytgacha o'zimcha ich etimni yeb yurgan bo'lsam endi shu daqiqadan boshlab kishilarning achchiq taziqlarini va menga nafrat bilan qarashlarini butun vujudim bilan his qila boshladim men go'yo ularning ko'ziga o'zimning shoh shuhratimni orttirishga urinuvchi shuhratparast bir kimsa bo'lib ko'rinayotgan edim haqiqatda esa bu mutlaqo shunday emasdi ammo fakt faktligicha qoldi chetroq tur deb nariga yetardim alibekni sensiz ham yuragim siqilib turibdi eshikka chiqdim sovuq izg'irin shamol hovli sahnidan qorni o'chirib o'ynardi odamlar men tomonga ko'z qirini tashlashib yonimdan jimgina o'tib ketishardi nima qilish kerak mahkam tugilgan mushtlarimni cho'ntagimga tiqib darvoza tomon yurdim muzlab qolgan ko'lmakchalar oyoq ostida oyna singari chirsillab sinardi oyog'imga tavot moyidan bo'shagan bankacha to'g'ri kelib qoldi jonim boricha uni darvozadan ko'cha tomon tepib yubordimda o'zim ham ortidan boraverdim kun bo'yi shaharcha ko'chalari bo'ylab daydib yurdim kimsasiz huvullab yotgan pristonda tentiradim issiqko'lda portani qutirib qirg'oqqa bog'lab qo'yilgan barjalar suv betida chayqalib qalqib yotardi bir mahal qarasam suv transporti boshqarmasining choyxonasiga kelib qolibman yolg'iz o'zim deraza yoniga borib o'tirdim oldimda stol ustida og'zi ochilgan bir shisha araq bilan tarelkada qandaydir gazak turardi birinchi stakanni ichishim bilanoq kayfim taraq bo'lib oyog'im ostiga anqov kishilardek termilib o'tirardim mening ko'nglim ham zangori tutunga cho'mib mast alaslarning palapartish gaplariga to'lgan shu choyxona singari xira va g'ash edi nega hamkin ko'rinasan yigit bexosdan boshim uzra kimningdir yoqimli va xiyol istihzoli ovozi eshitildi boshimni arang ko'tardim yonimda hadicha turardi ha bir o'zing icha olayapsanmi deb iljayib yonimga o'tirdi u qani bir kechalik bo'lmasa hadicha stakanlarga aroq quyib bittasini menga surib qo'ydi ol dedi u go'yo biz bu yerga anchayin o'tirish va ichish uchun kelgandek g'urur bilan hayosizlarcha ko'z qisib sen nimaga suynayapsan o'zi deb so'radim norozi ohangda nima yig'laymi bo'lmasa sen turganda menga boshqa narsaning keragi yo'q ilyos men seni sabrli chidamli deb o'ylagan edim kel nima bo'lsa bo'lar deb sekingina kulib qo'ydi u va yonimga yaqinroq surildi qop qora nozli ko'zlarini suzib qo'lidagi stakanni cho'qishtirdi biz ichdik men papiros tutatdim ko'nglim biroz yorishgandek bo'ldi kuni bo'yi birinchi marta jilmayishim edi qoyilman senga hadicha dedim va uning qo'lini qisdim darvoqa hadicha o'sha kecha juda ochilib ketgan edi keyin ko'chaga chiqdik qosh qorayib qolgan edi ko'l tarafdan esayotgan sho'x shamol daraxtlarni va chiroqlarni tebratib o'ynardi oyoq ostimizdagi yer ham unga taassuf qilgandek chayqalardi hadicha qo'ltig'imdan tutib meni yetaklab borardi u mehribonlik bilan yoqamni ko'tarib qo'ydi men seni oldingda aybliman hadicha dedim o'z gunohim va minnatdorchiligimni yashira olmay ammo shuni bilib qo'y men seni hech kimga xafa qildirib qo'ymayman hammasiga o'zim javob beraman bularni unutib yuborasan jonginam dedi u o'zing ham tinib tinchimas ekansanda doim qayoqqadir yelib yugurganing yugurgan men bo'lsam senga achinaman o'zim ham ilgari shunaqa edim hayotdan ilgarilab keta olmaysan undan nasib qilganini ol taqdir bilan o'ynashib nima qilasan bu har kimning tushunchasiga bog'liq deya e'tiroz bildirdim so'ngra o'ylab ko'rib ehtimol sen haqdirsan deb qo'ydim biz hadicha yashaydigan uyning shamolga teskari tomonida to'xtadik mana uyga ham yetib keldim dedi u men ketmoqchi bo'lardimu biroq u yerdan sira jilolmasdim endi ikkimiz o'rtamizda bir birimizni bog'lab turuvchi qandaydir bir narsa bor edi hadichaning samimiyligi menga nisbatan hamdardligi va uning oldida o'zimni qarzdor kishidek sezayotganligim darhol kechishimga yo'l bermayotgan edi buning ustiga hozir yolg'iz qolib yotoqxonaga borishdan ham cho'chiyotgan edim haqiqatdan u hozir juda ochilib ketgan bo'lsa ham ba'zida shunday zahar bo'lib qoladiki undan o'zingni beixtiyor chetga tortishga <laughs> harakat qilasan nega o'ylanib qolding jonginam deb so'radi hadicha charchadingmi yo'ling <laughs> olislik qilyaptimi hechqisi yo'q bir amallab yetib olaman xayr men yo'lga tushdimu biroq bir necha qadam yurganimdan so'ng to'xtadim bir mahal qarasam yana o'sha eshikchaning oldiga kelib qolibman buning qanday bo'lganini o'zim ham bilmayman men qoldim